A, getti, <laughs> a, <Zuckerberg, tajap> <laughs> universitet kerak emas mana biza millioner bo'lib ketdik universitetsiz ham diplom bilmayman qayerda yotishini universitetni qiymati bu cheksiz sukerberg tashlab ketgan universitetni bizar ko'p eshitgan narrativlar u anekdot jamiyatimizga juda yam statistikani ishlatish qobiliyati kerak amerikada ikki ming sakkizinchi yildagi krizisda eng vahtli eng erta chiqqan qatlam bu bakalavr yoki magistratura diplomiga ega bo'lgan qatlam bo'lgan azizbek aka marahimov kelganingiz uchun rahmat sizga rahmat kattakon management information systems bo'yicha phd ya'ni o'zbek tilida informatsion tizimlar bo'yicha informatsion tizimlar boshqaruvi bo'yicha phd va yangi o'zbekistonda zav kafedrasiz professor professor yeah, yeah. uh, qaysi kafedra sanoat boshqaruvi industrial management mm -hmm. demak uh, mana odamlar srazu tushunib olishi uchun siz o'zbekistonda uh, made in uzbekistan degan texnologiyalarni ishlab chiqarish uchun hissa qo'shadigan odamsiz mm -hmm. uh, o'rgatasiz ham bu narsaga undan tashqari o'ziz ham o'zizni shaxsiy proyektingiz asoschilardan biri deb hisoblanasiz amudaryo uh, proyekti ya'ni meteo stansiyalarni qurib borasizlar uh, ularni hammasi o'zbekistonda teriladi o'zbekistonda ishlab chiqariladi o'zbekistonda uh, rivojlanadi va mana shtab uh, kvartiralarga borganimda masalan umrimda birinchi marta mana mikrosxemalarda yoki o'sha uh, elektron uskunalarda made in uzbekistan deb yozilgan Uh, yozuvni ko'rdimda boshqacha bo'lar ekan o'zgacha bo'lar ekan in inbk <laughs> dizagn <-designed> in uzbekistan to'g'irlab o'tib ketmoqchiman yangi o'zbekiston universiteti hozir mamlakatda ish boshlagan va yaqin kelajakda eng yirik universitetlardan bo'lishi kutilgan universitetlardan bittasi judayam kuchli jamoamiz bor ambitsiyalarimiz juda yam katta ambitsiyalarimiz bu o'sha jahon miqyosidagi jahon darajasidagi research institut research university deymiz tadqiqot va ta'lim universitetini qurish industrial management sanoat boshqaruvi siz aytgandeki demak milliy texnologiyalarni ishlab chiqarishni o'rgatamiz va nafaqat biz um, endi u erda jamoamiz juda ham katta bitta man emas juda yam katta jamoa ishlaydi talabalarni nafaqat ishlab chiqarish balki haligi uh, murakkab jarayonlarni boshqarishni o'rgatamiz deb niyat qilganmiz umid qilamiz ya'ni faqat sizlar berib qo'ygan loyihalarni ustida ishlamasdan ular o'zi nima deydi mustaqil ko'rinishda o'zi nimadir o'ylab topib keyin olib ketib qolishi uchun ha buni manimcha qiziq bo'lardidi aytib o'tib ketsak universitetni har bitta universitetni o'zini falsafasi bo'ladi и biz universitetda o'sha menejment bo'yicha yo'nalishlarni ishga tushirganimizda ataylab o'sha biznes deb nomlamaganmiz yo'nalishlarimizni menejment deb nomlaganmiz bu tasodif emas bu o'sha haligi ataylab qilingan tanlov sababi biz o'sha menej qilish ya'ni boshqarish faqat produktni emas jarayonlarni sanoat protseslarini innovatsiyalarni boshqarishni o'rgatish nazarda tutib shu menejment deb nomlaganmiz mana o'zimizda shunaqa mutaxassislar o'stirilib kelyapti tarbiyalanyapti lekin masalan sizga o'xshagan odamlar sizlar paytinglarda unaqa universitet bo'lmaganku o'zbekistonda o'ziz mana shu mutaxassislik darajasiga yetib borishingizdan oldin qanaqa yo'lna o'tgansiz hmm. o'zim toshkentdagi vesmistr xalqaro universitetini bitirganman hmm. vesminster deb nomlanadi qisqacha qilib Um, to'liq qo'shilmasdi manimcha uh, bunaqa mutaxassislarni yetkazib beradigan universitet bo'lmaganda bu universitetlar bor bo'lgan juda yam kuchli mutaxassislar chiqqan hozir bu universitetlar soni juda ham ko'paygan balki endi hozir uh, ko'proq ko'rinish berilgandir um, lekin mani fikrim uh, subyektiv fikrim oldin ham kuchli mutaxassislar bo'lgan kuchli uh, ta'lim dasturlari bo'lgan fundamental uh, ilmlar bo'yicha matematika fizika ximiya biologiya fanlari bo'yicha chuqur izlanishlar olib borilgan chuqur juda yam kuchli mutaxassislar bo'lgan fikrimcha endi o'zimizniki o'sha vesminsterni bitirganmiz vesmisterda biz o'qigan paytda biznes kompyuting deb nomlangan edi o'sha biznes hisoblashlar o'zbek tilida balki bu o'sha biznes boshqaruv biznes administration bilan komputer sciensni bir qo'shma dasturi edi biz biznes jarayonlarini biznes boshqaruvni va dasturlashni o'rganganmiz judayam qiziq dastur bo'lgan undan keyin koreyaga grant asosida o'sha magistraturaga yo'l olganman magistraturani bitirib keyin o'sha doktoranturaga phd qolganman ikki ming o'n yettinchi yili qaytib kelganmiz ko'pchilik bu tendensiya bor o'sha ikki ming o'n oltinchi ikki ming o'n yettinchi yillari ko'p mutaxassislar qaytishgan va mm -hmm, mm -hmm. e, ularni juda yam ko'pchiligi hozir o'sha mamlakatimizdagi universitetlarda dars berib kelishadi mana shu paytdachi bitta narsa esimga kelib qoldi qaysidir mehmonimiz bilan gaplashganimizda qaysi aynan qaysi mehmonligi esimda yo'q lekin shunaqa gap chiqib qolandi mana masalan bizada hozir gdp per capita ya'ni hmm. odam boshiga yalpi ichki mahsulot taxminan ikki ming dollarga yaqinlashib hmm. qoldida shunaqa tendensiya statistika bor ekan gdp per capita odam boshiga uch ming dollarga yetganda attok boshlanar ekan ya'ni mutaxassislarni boshqa davlatlarga ketishi boshlanar ekan mm -hmm. keyin olti mingga yetgandan keyin mana shu mingdan uch minggacha davlatda turishadi uch mingdan masalan olti minggacha attok boshlanadi keyin olti mingda уже mana bo, kishi boshiga gdp normal holatda yuqori anaqa holatda tasdiqlangandan keyin attok at tugaydi mm -hmm. ya'ni yoki qaytishni boshlashadi yoki o'sha joyida qolaverishadi chunki Uh, infrastruktura ham нормальный bo'ladi uh, и sharoit ham нормальный bo'ladi lekin uch mingga yetganda uh, mutaxassislarni tayyorlash yaxshi darajada yetarli darajaga yetib uh, koç borgandan <laughs> keyin sekin sekin ko'chib ketishni boshlayr ekan shu narsadan shu narsadan qo'rqmayapsizmi hozir hammani tayyorlab qo'yasiz keyin m n ikki mingga yetib qoldi sal yana o'sgandan keyin suradi g'amma <laughs> hmm. borishsin yomon narsa yo'q manimcha <laughs> <laughs> no, н um, да um, теория больших цифры dedimi o'sha ehtimollar nazariyasi bo'yicha ham qancha odam ko'p ketsa shuncha ko'proq odam qaytib keladi baribir bu ham to'g'ri yaxshi malaka bilan yaxshi bilim bilan yaxshi aloqalar bilan qaytib keladi ha undan faqat manimcha yaxshi to'g'ri to'g'ri undan tashqari o'ylaymanki mana o'zimizni universitetar ishlab chiqarishadiku chiqarib yuborishadi mana shu mutaxassislarni keyinchalik mana shu universitetlarga odamlar qiziqishi uchun qaytangi man mana shu universitetlar mana man bizdan mana shunaqa mutaxassislar chiqdi mana shu mana shu joylarga ketishgan mana shu narsalarni ixtiro qilishgan mana shu joylarda de ishlashadi deb bitiruvchilarini namuna sifatida ko'rsatib qo'ygandan keyin uh, yangi o'quvchilar o'quvchilarda qanaqadir motivatsiya qiziqish paydo bo'ladi ha mana shu institutda mana shunaqa odamlar o'qigan ekan shunaqa odam bo'lib ketgan ekan o'sha yerga kirsam yomon bo'lmaydi shekilli deb uh, universitetga kirishga qiziqish paydo bo'ladi lekin shu paytni o'zida hozir <laughs> mana podkastni onasi bilan gaplashyotgan ko'pchilik bizada oxirgi bir ikki yil ichida universitet kerak emas mana biza millioner bo'lib ketdik universitetsiz ham diplom bilmayman qayerda yotishini degan gaplarni chiqarishyapti man siz aytgan statistikangizni hozir aytib berasiz manoldit fikr bildirsam universitet kerak emas degan narsa balki odamlar o'z yo'nalishi bo'yicha bormasligi mumkin masalan man iqtisodiyotchiman так sharqshunoslikni uh, bitirganman uh, to'g'ri men o'zimni yo'nalishim bo'yicha bormaganman umuman man texnoblogerman <laughs> uh, lekin masalan agarda universitet institutga kirmaganimda o'shanda sharqshunoslik institutini to'rt yil o'qib bitirmaganimda masalan qanaqadir tajribam odamlar bilan gaplashish odamlarni tushunish networking ya'ni tanish bilish o'zi ta'lim sohasi qanaqa darajadaligini tushunishim keyin shuni tushunib bo'lgandan keyin masalan shu kanalim orqali holatni o'zgartirish uh, uchun jelaniy nima derdi orzuyim <Tactics> balki tug'ilmagan bo'lardir albatta bo'lgan bo'lardir undan tashqari <Abiás> masalan odamlar <tıklar> <tıklanlar> <tıklar> <tof> institutdagi bilimlarini hayotda ishlatmasa ham qanaqadir muammolar bilan kelishishni o'rganadi va uh, har bir institutda universitetda fundamental qanaqadir bilim berishadiku baribir haligi odam tupoy bo'lib qolib ketmasligi uchun masalan jamiyatni hmm. nimadir haqida bahslashayotgan paytda elementar fundamental narsalarni keltirib bera olishi uchun uh, qanaqadir fundamental bilimlarni hech bo'lmasa olishadi uh, i mana shu bilan birgalikda endi kontur argument odamlar keltirishi mumkin siz aytgan narsa masalan sukerberg tashlab ketgan universitetni bill gayts tashlab ketgan universitetni xullas ilon mask tashlab ketgan xullas dunyoni eng muvaffaqiyatli odamlari baribir universitetni tashlab ketishgan nima deymiz bu narsaga bu shaxsan man uchun juda ham qiziq mavzu biz hamkasblarim bor bu mavzuga biz haligi ta'lim sifatidaali ta'lim jihatdan sal ko'proq e'tibor beramiz chunki biz talabalar bilan ishlaymiz biz ta'limni juda judayam hurmat qilamiz и bir qaysidir darajada o'sha romantikmiz o'sha oliy ta'lim tizimiga kelganda universitetlarni qiymati qadriyatiga kelganda haligi bir romantik qadriyatlarimiz bor romantik tushunchalarimiz bor o'shaning uchun bu mavzu bizga juda ham muhim и e, man o'ylayman bu mavzuni ko'proq gaplashish kerak e, nafaqat yoshlarga bu mavzuda fikr bildirish kerak shu e, jamiyatdagi shaxslarga yosh talabalarga yoki talaba bo'lish arafasida bo'lganlarda haligi e, yetarlicha ma'lumot bo'lsin ya'ni har xil perspektivalardan ma'lumot bo'lishi kerak e, mani fikrim universitetni qiymati bu cheksiz yuqori emas juda ham emas cheksiz aynan universitet beradigan tajriba universitet beradigan ta'lim u qanaqa ta'lim bo'lishidan qat'iy nazar iqtisodiyot bo'yicha boshqaruv bo'yicha fizika matematika bo'yicha ta'limni qiymati bu cheksiz ahamiyati bu ta'limni ahamiyati shaxs rivojlanishi uchun birinchi ikkinchidan jamiyat uchun o'sha jamiyatga bo'lgan haligi e, muhimligi juda yam cheksiz mana <laughs> o'ziz nima deb o'ylaysiz diplom boyagi ge siz aytgandek masalan diplomim qayerdadir yotibdi chang bosib diplomni ko'rmaganimga ancha bo'ldi deb sizni o'zingizni fikringiz qanaqa bunga masalan diplomingizni qancha ko'p qo'lingizga ushlaysiz qancha te tez ishlatasiz diplomni shu birinchi ishxonamga kirgan paytimda ishlatganman markaziy bankka kirgan paytimda markaziy bankda ishlagan ha <laughs> <laughs> ha <laughs> iqtisodiyotchiman deyapman markaziy bankda ishlaganman o'sha payt albatta ha u kerak bo'lgan uh, diplom mana haligi mavzuni davom ettirsam o'shandan boshlab ketsam o'ziz uh, aytib mana amerikada har yili <laughs> yigirma millionta student bor o'rtacha o'n sakkiz yigirma haha har yili bor ham hmm. uh, universitetni tashlab ketgan paytida o'ziz aytib berdingiz uh, sizlar o'rganib chiqibsizlar ana o'sha payt uh, universitetni tashlab ketadigan odamlar o'ttiz qirq foizni tashkil etgan hmm. uh, demak demak taxminan to'rt million besh million odam har yili universitetn tashlab ketadi chunki hmm. birinchidan bizaga o'xshab ularni ushlab o'tirishmaydi avaylab haligi a mayli bugun topshirasan keyingi yil topsirasan deb ushlab o'tirmaydi hech kim topshirolmadim bo'ldi haydab yuborishadi bu bir ikki iqtisodiy taraflama ba'zi bir studentlar ko'tara olmaydi moliyaviy taraflama institutda o'qishni chunki juda ham katta kreditlar olishadi o'qishni bitirish uchun va ko'pchilik pul deb pul masalasi deb universitetni tashlab ketadi va shu gapingiz bo'yicha besh millionta odam universitet tashlab ketgan bo'lsa orasida bitta shu sukerberg chiqibdi hmm. demak besh millionta odamni orasida bitta milliarder chiqqan qolganlarini ko'rmaganmi ha bu, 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 bu siz out rate bor hmm. aqshda studentlarni universitet tizimidan chiqib ketishi siz aytgan sabablar bo'yicha ko'pchilik chiqib ketadi ikki ming yigirma uch yigirma uchinchi yil uchun bu qirq foizni tashkil etgan foizdan o'ttiz foizdan qirq foizgacha yilma yil o'zgarishi mumkin amerikada o'rtacha har yili o'n sakkiz tire yigirma million student o'qiydi ulardan o'n besh millionga yaqini bu xususiy maktab universitetlari talabalari besh millionga yaqini bu o'sha public schools davlat davlat universitetlarida o'sha sukerbergni keysini manimcha nuqta qo'yib tushuntirib bergan yoki o'shani muhokama qilgan yaxshi bo'lardi mana sukerberg ikki ming o'n to'rtinchi yillarda universitetni tashlagan birinchidan o'sha narrativni an qilsak narrativga ko'ra <laughs> sukerberg mana o'qishni tashlagan o'qishni tashlashiga qaramasdan mana milliarder <laughs> bo'lib ketdi shuning uchun aziz yoshlar to'rt yil umringlarni ketkazmanglar iloji boricha tezroq universitetni tashlanglar va o'zinglar yoqtirgan ishni qilinglar sizlar ham millioner yoki milliarder bo'lib ketasizlar bu narativ mana shu joyni kesib olishsa endi bor unaqalar hozir rosa ancha kesib olishyaptida kerakli joylarini qo'yib tashlashyapti umid qilamiz bunaqa qilishmaydi bu narrativ bu juda uh, judayam noto'g'ri narrativ uh, aqshda yoki umuman global mediada buni drop out jopdeshadi ya'ni o'qishni tashlaganlar muvaffaqiyati uh, folosy uh, kamchiligi yoki uh, noto'g'riligi haligi bu mantiqiy folosiy mantiqiy xato uh, sababi statistika tomonidan birinchi o'sha o'n besh millionga yaqin student talaba xususiy maktablarda o'qigan bo'lsa sukerberg ham xususiy maktabda o'qigan publicda uzr atashmasa publik schoolda yigirma millionni olaylik mana yigirma million student bor ukerberg garvardda o'qigan shekilli да yigirma millionni olaylik umumiy populyatsiyani yigirma milliondan masalan o'ttiz qirq foizini o'qishni tashladi sizda bir olti hmm, millionta o'qishni tashlagan talab bor statistika bo'yicha bu degani sukerberg o'qishni tashlagan yili sukerberg bilan birga yana olti millionta odam o'qishni tashlagan lekin bu olti milliontani ichidan nechta milliarder chiqdi qiziqib ko'rsak yaxshi bo'lardi agar ma'lumot bo'lganda topib mana ikki ming to'rtinchi yili universitetni tashlaganlar ichidan nechta odam milliarder bo'lib ketdi bir nechta odam millioner bo'lib ketdi nechta odam muvaffaqiyatli menejer yoki ishchi bo'ldi nechta odam ishsiz qoldi nechta odam alkogolga berilib ketdi nechta odam masalan suitsid qildi joniga qasd qildi bu ma'lumotlar yo'q bizada afsuski lekin buni ko'rsatadi besh millionta yoki olti millionta yoki ikki uch millionta milliarder chiqmagan bu aniq bu degani tsukerbergni o'qishni tashlab milliarder bo'lib ketgani judayam kam veroyatnos anaqa uh, probability ehtimol juda yam kam ehtimol bilan juda judayam mizer ehtimol bilan amalga oshgan endi agar biror bir biznes trener chiqsa yoki siz manga maslahat bersangiz azizbek mana sukerberg tashadi unda o'xshadi san ham o'qishni tashla desangiz siz juda judayam kam ehtimollik hodisani manga tavsiya berasiz bunaqa tavsiya berish judayam moral etik yuk qo'yish kerak bunaqa maslahat beradigan odamga manimcha bu juda judayam xavfli maslahat bu birinchi qismi ikkinchi qismi yana tomondan juda judayam ko'p statistik ma'lumotlar bor o'qishni tamomlash diplom olish talabani oylik darajasiga juda yam to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladi hmm. biz hamkasblarimiz bilan bir o'rganganmiz shu ma'lumotlarni mm -hmm. ularni ko'pi endi o'sha aqshdan qo'shma shtatlardan keladi chunki ma'lumot ko'pligi va ochiqligi hisobiga shu ma'lumotlarni ishlatib aytib o'tib ketsak manimcha bo'ladi korrelatsiya juda ham kuchli bu korrelatsiya o'rganilganda oxirgi bir ellik qirq ellik yil davomida o'rganilgan shu qirq ellik yil davomida rostdan ham korrelatsiya bor korrelyatsiya bu diplom darajasi bilan oylik darajasini o'rtasida mm -hmm. demak sizni um, collej deydimi kommunitybizdagi o'sha um, o'rta maxsus ta'limni bitirgan bo'lsangiz sizni oyligingiz o'rtacha shuncha shuncha agar sizda bakalavr diplom bo'lsa sizda o'sha o'rta maxsus ta'lim oyligidan bir yigirma barobar yuqoriroq agar sizda magistratura diplom bo'lsa undan ham yuqori va hokazo bu korrelyatsiya juda judayam kuchli va o'sha uzoq yillik ma'lumotlar tekshirilganda shu korrelyatsiya saqlanib qolingan bu degani statistik ma'lumotga tayanib turib siz aytishingiz mumkin do'stim san diplom olsang oyliging yuqoriroq bo'ladi agar magistaturani olsang undan ham yuqori afsuski doktoran diplomini korelatsiyasi kichkinaroq u yerda oylik o'sishlari har xil hisobotlarga qarab besh foizdan o'n foizgacha lekin bakalavr diplomi bilan magistratura diplomi o'rtasidagi oylik o'sishi juda judayam sezilarli darajada ellik foizgacha borishi mumkin mana bu ma'lumotni endi bu kimnidir hissiyotga berilib aytgan gap emasda yoki ingliz tilida anekdot deymiz ya'ni bir, bir ikkita hodisaga asoslangan e, uh -huh. narrativmas chunki biza ko'p eshitgan narrativlar u anekdot uh -huh. ya'ni aytadi man e, o'qishni bitirganman mani diplom hech qayerga kerak bo'lmadi bu, uh -huh. bu anekdotu uh -huh. lekin sizga masalan mingta bitirgan odam ichidan masalan to'qqiz yuztasi shunaqa deydigan bo'lsa keyin siz bu hodisani to'g'ri deb qabul qilishingiz mumkin statistik ma'lumot bor aalbatta agar sizga bir necha million odamni ichidan faqat bittasi aytsa mana mani bitta sinfdoshim bor edi ikkichi edi lekin hozir boy odam bo'lib ketdi u juda yam ishonchsiz ma'lumot man ham shu mavzuni ko'tarishni yoqtiraman evristika degan narsa bor twitterimda pin qilib qo'yganman mana shu anaqa postimni evristika judayam kichkina yig'indidagi ma'lumotlarga asoslanib qanaqadir statistik xulosa chiqarish yep. masalan atrofingizda tam tanishlaringiz institutni bitirmasdan tam oldi sotdi qilib tam qanaqadir biznes qilib o'zi движения harakat qilib ko'tarilgan bo'lsa bu degani siz faqatgina o'shalarga asoslanib qandaydir xulosa chiqaryapsizda butun <implek> mamlakat ham shunaqa <implek -tum> yashaydi a diplom olmasdan нормально yashab ketish mumkin deb agar xulosa chiqaradigan bo'lsangiz bu evristika ya'ni xato xulosa chiqarish albatta bu tadqiqot uh, nobel mukofotini olgan adashmasam daniel kanneman ha ha kitobi bor amor verskiy bilan qilingan bir uh, uh, tadqiqotlar uchun nobel mukofotiga ega bo'lishgan o'sha думай медленно решай быстро deniel kanemano thinking fast and slow degan kitob bor o'sha kitobda tushuntirib ko'rsatib berilgan biz odamlar irratsional qarorlar uh, qabul qilamiz ko'pincha statistik ma'lumotlarni uh, игнорировать qilib e'tibor bermagan holatda o'shanga uh, bu qiziq uh, manimcha bu narrativga um, intellektual kurashish kerak hmm. intellektual no? statistik ma'lumotlar berish kerak masalan yoki o'sha mantiqiy misollar berish kerak masalan xuddi o'sha narsa mana diplomim bor hech qayerda ishlatmayapman bu judayam noto'g'ri xulosa birinchidan diplom bu instrument ta'lim bu progressiv jarayon progressiv jarayon undan tashqari ta'lim bu tajribalar yig'indisi bizni mm -hmm. so, ta'limingiz bu diplom emas balki to'rt yil ikki yil yoki besh yil davomida o'ziz his qilgan boshingizdan kechirgan o'ylab ko'rgan harakat qilgan tajribalaringiz yig'indisi va ta'limni faqat bitta qog'ozga kompress qilish va faqat bitta qog'ozni kuchi bilan o'lchash manimcha bu noto'g'ri bo'lardijd diplom bilan o'lchash ham noto'g'ri masalan biz moshina haydaymiz pravangiz qolib ketsa siz moshina haydashni to'satdan esingizdan chiqarib qolmaysizku prava instrument xuddi shunga o'xshab diplom ham mana bizada maktabda shahodatnoma berilgan shahodatnoma degani bu mana shahodat sizga kimdir shahodat keldibaligi guvohlik keltirdi siz to'qqiz yil maktabda o'qidingiz mm -hmm. sizni diplomingiz ham xuddi shunaqa sizga universitet guvohlik berdi va uni tasdiqlab berdi siz to'rt yil davomida falonchi falonchi kurslarni oldingiz va bu kurslardan bu bu baholarni oldingiz shuning uchun sizni darajangiz bunaqa deb mm -hmm. sizga guvohlik beradi mm -hmm. lekin bu bo guvohlik bor yo'q'ligi ishlatish yoki ishlatilmasligi o'sha guvohnoma olgungacha bo'lgan tajribangizni yo'q qilib yuborishi bu noto'g'ri yo'q qilib mm yborolmaydi -hmm. ham e и shuning uchun ham masalan ta'lim jarayonini progressiv jarayon dedik yig'indi dedik ta'limni foydalari bu faqat o'sha ilmiy intellektual emas balki bu ijtimoiy va emotsional foydalari judayam katta ulardan bittasi masalan emotsional intellekt emotional uh, emoционал intee masalan siz ko'pchilik bilan ishlaysiz gaplashasiz sezishingiz mumkin masalan ko'pchilikda man aynan emotsional intellekt oqsiydi masalan juda yam oqsiydi ta'lim jarayoni sizga emotsional intellektni praktika qilishga uni oshirishga uni sinab ko'rishga sizga muhit yaratib beradi Bu, bunaqa muhit juda ham kam masalan siz o'quv markaziga borsangiz sizda bunaqa muhit bo'lmaydi ya'ni masalan siz o'quv markaziga bordingiz malaka oshirish uchun <imitim> programmalashtirishni dasturlashni yoki marketingni o'rganish uchun sizda o'quv markazida faraz qilaylik gruppangizda guruhingizda beshtadan o'ntagacha odam bor beshtadan o'ntagacha odam bilan siz ikki oy ay, uch oy vaqt o'tkazdingiz lekin ta'lim jarayonida sizni guruhigizda o'ttiztadan qirqtagacha odam bor undan ko'p bo'lmasa va siz ular bilan to'rt yil vaqt o'tkazasiz bu jarayonda siz yana judayam ko'p odamlar bilan muloqotga kirishasiz Uh, va yana exchange ya'ni almashuvga kirishasiz informatsiya almashasiz yordam almashasiz va hokazo hokazosiz ishlashni o'rganasiz a biz bu siz bu narsani to'rt yil davomida qilasiz bu shubhasiz sizni o'sha emotsional inteektgiz siz sezasiz yoki sezmaysiz rivojlantiradi siz ko'proq odamlar bilan muloqotga kirishni bilasiz yana bitta jihati biz mana hamkasblar bilan aminmiz sizga ta'lim jarayoni sizni tolerant bo'lishingizni ham ta'minlab beradi mana siz o'qigansiz guruhigizni nechta odam bo'lgan sizda guruhda bir o'ttizta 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 odami hammasi bilan yaxshi gaplashganmiz hammasini yaxshi ko'rganmiz ha masalan ba'zilarda shunaqa masalan faraz qiling man guruhdaman o'ttizta odam bor kimdir yoqtirmaysiz o'ttizta odamdan man kimdirni uncha yoqtirmayman chunki uni fikri yoki uni qilayotgan uh, ishlar man ishongan qadriyatlarga teskari yana besh oltita odam bor ular bilan til yani topisha olmadim yana to'rtta beshtasi bor ularni judayam yaxshi ko'raman ular bilan judayam yaxshi kelishaman yana besh oltita odam bor ular bilan umuman aloqam bo'lmagan kim nima qiladi manda umuman fikr yo'q lekin man xohlaymanmi xohlamaymanmi shu odamlar bilan to'rt yil ingliz tilida qiziq so'z bor coexist <laughs> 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 birgalikda birgalikda mavjud mavjudlik mavjud bo... birgalikda yashashim kerak mm -hmm. bu sizni tolerantligingizni qanchalik rivojlantirib berish kerak plyus plyus masalan siz aytolmaysizku manga bu bola yoqmaydi chiqib ketsin mani tajribamdan mani jarayonimda bu bo'lmasin demaysiz siz chidaysiz bu sizda sız mental qobiliyatlaringizni ham charxlaydi endi eng qizig'i siz o'davlat да mana mini davlat da, juda ham qiziq narsa aytdingiz agar vaqtimiz vaqtimiz yetarli ai uh, jon divi degan uh, filasof fay, bo'lgan u uh, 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 ta'lim reformatori hisoblanadi amerikada uh, jon divini uh, ta'lim tizimiga endi u faqat universitet emas umumiy ta'lim tizimi haqida ko'p uh, yozishmalari bor kitoblari bor o'sha uh, kitoblardan muhim eng katta kitoblardan bittasi bu democracy an education degan bir asari bor bu o'sha философиский трактат deymiz faylasuf filosof asari u asarda jondivi uh, ta'lim tizimini maktab va umumiy umumi ta'lim tizimini demokratiya va demokratik jamiyat uchun qanchalik muhimligini tushuntirib bergan mm -hmm. ochib bergan va xuddi siz aytgandek o'sha mini davlat degan metafora asosida ishlagan uni aytish bo'yicha mana sizda universitet yoki ta'lim jarayoni mini davlat emas balki jamiyatni mini jamiyat sifatida sizga keltirib beradi va sizga o'sha bu bir bir simulyatsiya mana sizda jamiyat bor odamlar jamiyatda функsионироват qilishadi jamiyatda yashashadi va ko'p jamiyatlarda demokratik masalan aa, aa, rejim demokratik tartib yo'lga qo'yilgan katta ehtimol bilan siz mana maktabdan bog'chadan chiqqaningizdan keyin siz demokratik jamiyatda bo'lasiz <coughs> universitet yoki ta'lim jarayoni sizga shu demokratik jamiyatni simulyatsiyasini yaratib beradi o'sha simulativ muhitda siz demokratiyani eksersiys ya'ni tajribadan o'tkazishingiz o'zizda his qilib ko'rishingiz mumkin masalan jon divinatish bo'yicha demokratik jamiyatni asosiy prinsiplaridan biri bu qarama qarshiliklarni nizolarni aqlli e, e, demokratikimiz aqlli to'g'ri e, intellektual yo'l bilan hal qilish masalan mm -hmm. sizda bir debat bor siz bu debatni ommaga oh, olib chiqasiz muhokama qilasiz ovoz berasiz va hokazo ta'lim jarayonida ham shunga o'xshash jarayonlar misol yuz beradi mana sizda e, universitetingizda yoki maktabingizda juda judayam har xil odamlar bor jamiyatda ham judayam har xil u har xil odamlarni qarashi qadriyatlari xulq e, atvori yurish turishi siznikidan farq qiladi va siz u odamlarni o'z maktabingizdan chiqarib yuborolmaysiz xuddi shunga o'xshab jamiyatdagi sizga qarama qarshi e, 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 fikrlarga ega bo'lgan odamlarni siz jamiyatdan chiqarib yuborolmaysiz siz ular bilan yashashingiz kerak yashaganda ham u o'sha haligi nizoli nizolik e, muammolarga yechim topib yashashingiz kerak urush qilmasdan ha maktab universitet mana shu muhitni sizga bir simulyatsiyasini qilib beradi shuning uchun e, manimcha universitetni e, muhimligi shubhaga e, olinish kerak emas shu e, şu, shubhaga olinish kerak emas butunlay qo'shilaman lekin masalan biza mana shunaqa narsalarni gapirayotganimizda institutni bitirganlar to'rt million besh million topadi baribir ishga ishiga borib bakalavri o'qigan bo'lsa ham magistraturani o'qigan bo'lsa ham o'shanaqa kam oylikli ishlarni topib yurishadi asosiy massasi degan odamlarga kontur argument ham berishimiz kerakda buni berish mumkin yana bu statistik ma'lumot masalan olaylik siz o'qishda qoldingiz to'rt yil o'qidingiz ya'ni ikki yil magistratura qildingiz olti yil umringiz ketdi man o'qishga kirdim birinchi kursni bitirdim qaradim yoqmadi ikkinchi kursdan chiqib ketdim ishlashni boshladim siz o'qishni bitirguningizgacha man, man siz bilan aloqadaman choyxonada ko'rishamiz kafeda ko'rishamiz bilasiz man yaxshi pul topishni boshladim mm -hmm. lekin, lekin bu pul topishni ham qanaqadir dinamikada ko'rish kerakd masalan grafikda tasavvur qilsangiz masalan pul topish olaylik masalan eksponental ko'tarish boshladi sizniki hali pastda lekin bu eksponental ko'tarish albatta tinimsiz davom etmaydi qaysidir paytga kelib bu evle bir platoga tushish mm -hmm. kerak agar davom etsa bu albatta yaxshi ha albatta yaxshi omad tilaymiz davom etsin ko'pchilik uchun lekin statistik kuzatuvlarga qarab baribir qaysidir muddatga kelganda bu o'sha platoga keladi oyiga ikki ming topyapman bo'ldi normalьный deb ha стабиlнi shu pulni topib ketaveradi endi siz faraz qiling mana siz o'qishni bitirdingiz ishlashni boshladingiz judayam kam oylik joyda ishladiz mana sizni grafingiz birinchidan mani grafigkim noldan tepaga qarab ketadi sizni uh grafikingiz negativdan boshlanadi chunki siz kontraktdan uh, to'laysiz siz, siz. siz minusga kirdingiz keyin kam oylik joyda ishlashni boshladingiz sekin ko'tarilasiz keyin mana nolga chiqdingiz keyin ko'tarilishni boshlaydi ko'p shunaqa tadqiqotlar bor shu grafiklarni qo'yishadi masalan katta ehtimol bilan sizni grafikingiz manikidan o'tadi va ko'proq davom etadi bu degani oliy ta'lim darajasi yuqori bo'lgan shaxslarni kumulyativ ya'ni yig'ilma daromadlari oliy ta'lim darajasiga ega bo'lmagan shaxslarnikidan o'sha uzoq muddatda yoki umrini oxirigacha yuqoriroq bo'ladi mana siz ko'proq muddat pul topasiz va ko'proq muddat o'sib borayotgan dinamikada masalan pul topishingiz mumkin hmm. okay. buni yana hammaga balki uh, tadbiq qilib bo'lmas но no, o'sha bizga qo'limizda bo'lgan ma'lumotlar masalan tadqiqotlar bor shularga asoslanib shunaqa misol berish mumkin keyin bitta narsani tushuntirib ketish kerak institutni mana boshqa davlat ba'zi bir davlatlarda agarda institutga kirib bo'lganingizda kirish oson lekin agarda o'qish mobaynida o'qimasangiz rostdan bilimni olayotganingizni ko'rsatib bermasangiz o'qishdan haydab yuborishadi yoki masalan uni shunchaki olmaysiz agarda rostanham o'sha bilimni olmagan bo'lsangiz chunki korrupsiya bilan yopib olish qiyin judayam u davlatlarda bizada ko'pchilik institutga kiradi qaytangi institutga kirish qiyin bizada uh, keyin masalan o'sha bilimni oldimi olmadimi uh, bitirib ketgandan keyin o'sha bilimni olmagani uchun ham qo'lida lekin diplomi bor bilimni olmagani uchun ham masalan keyin uh, o'sha oyligini uh, ishlaydigan joyida oshira mm -hmm. olmaydi chunki uh, rosta rostakasim asl mutaxassis bo'lib chiqmagan ko'pchilik mana shu narsani ham ba'zi bir odamlar masalan tushunmaydi ha mana там man tanishimni diplomi bor olti yil o'qidi hali ham necha yildan beri ishlayapti besh million olib beribdi oylik deb aytib qolishi mumkin bu yerda shu narsani eslatib o'ti ketish kerakki gap faqat bitirishda emas gap aynan o'sha ichidagi narsalarni rosta kasbimga rosta kasm o'rganib o'ziga qabul evet. qilib <inaudible> olish yani, ekonomik uh, savollar bo'yicha mutaxassis emasmanku amiman ekonomist ham keladi bu jarayonlarni yaxshiroq tushuntirib berishadi lekin ta'lim bu ikki tomonlama jarayonni uni sifati uni ko'rinishi ikkala tomonni harakatlariga bog'liqda ko'pincha shu narsa nazardan chetda qolib ketadi man aytmoqchi emasman mana professor yoki domlalarga ko'p kritika bo'ladi bu noxolis demoqchi emasman umuman talabaga bo'lgan talablar talabani mas'uliyati ko'p muhokama qilinmaydi lekin siz bir ichiga kirib ko'rsangiz um, o'sha ta'lim sifatiga nimalar ta'sir qilishini o'rganishni boshlasangiz sezish mumkin talabani mas'uliyati bu ta'lim jarayonida juda ham juda judayam katta mana man dars beraman faraz qiling siz mani talabamsiz man mavzuga tayyorlandim mavzu juda ham qiziq siz keldingiz birinchi ssenariy siz darsga masalan fizik holatingiz yaxshi bo'lmagan holda keldiz yaxshi uxlamagansiz shoshib kelgansiz bir muammo bilan stress bilan kelgansiz u darsni yaxshi yomonligi bu narsa ta'sir qiladi chunki berilgan narsani siz qabul qilishingiz kerak sintez qilishingiz kerak ikkinchisi siz darsga keldingiz mana sadulla keldi o'tiladigan mavzuni oldindan o'qib kelgan mana sizda chunki semestr boshida biz kitobni beramiz semestr boshida biz jadval beramiz qaysi hafta qaysi mavzu o'tiladi u mavzu kitobni qaysi varog'idan qaysi varog'igacha qoplanadi u sizda ma'lumot bor masalan sadulla mas'uliyati yuqoriroq siz darsdan oldin man aytmasam ham man sizga aytmadim o'qib kelgin demadim qiziqish uchun kitobni oldingiz o'qidingiz o'qiganingizdan keyin vikipediyaga kirib ko'rdingiz qo'shimcha ma'lumot oldingiz youtubeni ko'rdingiz bir ikkita podkastlarni eshitdingiz informatsiya o'zizga ekosistm <laughs> ko'pchilik buni anavi augmented learning deymiz masalan sizda de birorta mavzu bo'lsa uni augment qilish ya'ni to'ldirish mm -hmm, kerakda biza ko'pincha to'ldirmaymiz masalan mm -hmm. kitobda yaxshi qiziq lekin kitobdan vikipediyani o'qisangiz sal qiziqroq a vikipediyani o'qiganlar biladi vikipediya sizga har abzatsa ikkita uchta iqtibos deydimi сsilka beradi mm -hmm. havola havola beradi o'zi eng shirin eng qiziq qismi shu havolalarda masalan birorta maqola o'qisangiz u bergan havolaga borib o'qisangiz u yerda juda ham qiziq narsa masalan uni o'qidingiz siz to'ldirishni boshladingiz agumen darsga keldingiz sizda bir bir eko sistema sfera bor to'la keldingiz man dars o'tishni boshladim man aytgan narsa sizda resonate qildi резонирует siz buni yaxshiroq tushunasiz o'qigan narsangiz bilan ta'sirga ужеto'g'ta'sgakir to'g'ri savol berasiz va hokazo va hokazo siz ta'lim jarayonidan juda judayam qoniqdingiz sizga yoqdi siz bir nimani o'rganib qaytib chiqib ketdingiz boshqa tarafda masalan dilshod keldi dilshodga uni fikri shunaqaki professor o'qigin demagan haqiqiy personajmi yo'q modellashtiramiz masalan dilshodga o'qituvchisi mana shuni o'qimasang darsga kiritmayman demagan bu triggerda masalan shuni qilmasang ikki bu juda yam yomon aytilmagan demak unda signal yo'q o'qimaydi masalan keldi dilshod keldi mana o'tirib aytdi mana azizbek professor to'ldiring mani informatsiya bilan mani boyiting ma'naviy yoki intellektual boyitingm и professor azizbek bunaqasiga harakat qiladi bunaqasiga harakat qiladi masalan dilshod tushunmayapman deydi bu ikki tomonlama jarayon mani fikrimcha shaxsiy fikrim talabalarni mas'uliyati juda ham katta talabalarni mas'uliyati ko'pincha chetda qolib ketadi buni ustida ko'p ishlanmaydi tabiat talabani mas'uliyati juda yam juda yam keyin bu narsa o'zi mantiqiy o'ylab qarasangiz talaba ko'p universitetlarga mana o'zbekistonda ham judayam ko'p universitet kontrakt to'lab keladi masalan siz anaqaga borsangiz akfaga borsangiz yangi o'zbekiston universiteti boshqa boshqa joylarga borsangiz ko'p talabalar masalan kontrakt pulini to'lab boradi bu degani masalan talaba o'zi tanladi hech kim uni majburlamadi aynan shu universitetni tanladi aynan shu dasturni tanladi dasturni tanlaganda ham unga pul to'ladi bu bu degani masalan professor yoki universitet jamoasi kutishi mumkin mana talaba ongli ravishda shu shu harakatni qildi va darslarga ham yoki boshqa jarayonlarga tayyorlanib keladi va o'ziga judayham ko'proq ma'lumot yoki bir qiymat olishga harakat qiladi lekin biz praktikada ko'rganmiz bu haligi bir passiv moel haligi inglizha lean back deymiz masalan shunaqa uh, uh, model bor masalan, masalan, masalan siz lean back qilasiz orqaga suyanasizda informatsiyani qabul uh, qilishga harakat qilasiz mm -hmm. ha, vaholanki ta'lim jarayoni bu proaktiv jarayon bo'lishi kerak proaktiv jarayon bo'lishi kerak masalan biz как biz ta'lim beruvchi sifatida juda ham xohlaymiz masalan darslarni diskussion tarzda olib borish masalan dars har xil pedagogik yo'llari bor masalan narsani keysda masalan keyslarni o'rganish diskussiya panel diskussiyalari formatida olib borish mumkin lekin siz bunaqa formatda olib borishingiz uchun sizga juda judayam tayyorlangan masalan guruh kerak va har doim ham bunaqa guruh bo'lavermaydi mavzu bo'yicha fikri bor fikri bor guruh kerak o'shaning uchun ham masalan leksiya berish format masalan kritika qilishimiz mumkin lekin ko'pincha boshqa yo'l yo'la qolmaydi mana bunaqa bo'lishi mumkinda masalan ikki taraflama deyapsiz mas'uliyat mana bunaqa bo'lishi ham mumkin bizada juda yam yomon odat bor masalan o'g'lini ham qizini ham shunchaki jamiyatda normal ko'rinsin obro'si bo'lsin deb institutga xohlamasa ham kirgizib qo'yishadiku yoki masalan hattoki qizlarni ham erga beri uchun a tibbiyot universitetlariga kirgizib qo'yishadiku извращенны narsa bu umuman nima deydi universitet ideyasiga g'oyasiga zid keladigan narsa agarda institut shunaqa qurilsaki odamlar rostdan ham bemalol kirib lekin qiyin bitiradigan bo'lsa ana o'shanda mana mana shu narsa olib kirib qo'yib diplomini olib berish degan narsa yo'q bo'lib ketardi chunki o'ylaymanki tasavvur qiling mana siz professorsiz shunaqa universitetda dars bersangizda mana shu kirib di, olish oson keyin diplomni ham pul orqali korrupsiya orqali olib ketish oson bo'ladigan universitet bo'lsada tasavvur qiling siz qattiq tayyorlanib keldingiz darsga professor sifatida guruhingiz shunaqa bo'lib qoldiki guruhingiz aynan o'shanaqa ota onasi prosta diplom uchun kirgizib qo'ygan studentlar bilan to'lib ketdi tayyorlanib kelgan mavzuyingizni berganni harakat qilyapsiz a u kerak emas ularga ularga faqat diplom o'zi kerak ota onasi mamnun bo'lishi uchun mana shu narsasi borda masalan shunaqa holatda professor sifatida hech nima ham qilolmaysiz ha qiziqtirib qo'yishingiz mumkin ha ular nimadir olib ketishi mumkin lekin masalan o'ziz aytdinizku ong bilan tanlamaganda bu narsani to'g'ri manimcha boshqa bir tomondan haligi to'liq umumlashtirish ham noto'g'ri bo'ladi chunki mana biz bir nechta universitetlar dars berganmiz mana inha universitetia dars berganman akfa universitetida dars berganman hozir mana yangi o'zbekiston universitetida Uh, balki bizani omadimiz kelgandir umuman uh, olganda haligi o'sha tajribani umumiylashtirsak uh, yaxshi uh, yaxshi ishlaganmiz talabalar bilan mm -hmm. talabalarni umumiy saviyasi ham judayam yaxshi bo'lgan haligacha ko'p talabalarimiz bilan yoki bitirib uh, bitirib ketgan talabalarimizbila juda ko'p loyihalar ustida birga ishlaymiz mm -hmm. balki bizni guruhdagi masalan professorlar omadimiz kelgandir masalan um bu boyagi aytgan fikrlar haligi umumiy o'sha ta'limga bo'lgan munosabatga bir reaksiya lekin shaxsiy uh, tajribada masalan talabalar bilan biz judayam zavq olganmiz ishlab juda yam yaxshi talab haligacha ishlaymiz talabalar bilan s aytmoqchi bo'lganim hamma talaba ham shunaqa emas ha, lekin umumiylashtirish manimcha noto'g'ri hmm. bo'ladi boshida shuncha gaplashdik agarda o'qisa grafik bo'yicha uh, oyligi shundoq oshib ketadi institutga kirmasa oyligi e, uh, pul topishi oshib keyin flat bo'lib ketadi deb tushuntirib berdik lekin hozir biza siz bilan faqat pul masalasida gapiradigan bo'lib qoldikda ya'ni uh, odam shaxs universitetga kiradi uh, mutaxassis bo'lib chiqadi oylik topadi mana shunaqa vektorda hozir uh, mavzuni hmm. qaraydigan bo'lib qoldik lekin boshqa tarafi ham bor Uh, masalan hali balkonda turganimizda otabeka aytib qoldilarku uh, odam odamlar hozi hozirgi ota onalar ba'zi birlari bolasiga bolasini yaxshi universitetga kiritadigan bo'lsa mana bolamga o'n ming dollar tikyapman qanchada shu o'qishiga o'n ming dollar tikkanimdan keyin qanchada shu pulini chiqarib olaman top universiteizni gaplashmaymiz mm -hmm. sakson ming to'qson mm -hmm. ming dollarliklarni uni inobatga olmay turamiz o'sha uh, payt juda yam yaxshi narsani aytib qoldingiz uh, pulini qiziqishadi lekin o'g'lim qizim shu universitetga kirgandan keyin shu narsalarni o'qigandan keyin odamlar bilan reaksiyaga ta'sirga kirishgandan keyin yaxshi uh, ota ona bo'lib chiqadimi jamiyatga rostdan foyda keltiradigan odam bo'lib chiqadimi o'zi jamiyatni uh, uh, nima deydi hurmatli tarafiga hurmatli uh, sektsiyasiga kiradigan odam bo'ladimi uh, degan savolga uh, afsuski xuddi shunaqa taassurot paydo bo'lyapti xuddi odamlar qiziqishmayotgandek albatta yana o'sha kollegalarimiz bilan ishonamiz ta'limni beradigan <laughs> foydalardan bittasi o'sha to'g'ri qabul qilinganda to'g'ri ishtirok etilganda biz aytdikku ta'lim bu ikki tomonlama jarayon o'sha talaba tomonidan o'sha jarayonda to'g'ri ishtirok ta'minlansa bu ta'lim u talabani nafaqat yaxshi mutaxassis bo'lishiga balki yaxshi ota yaxshi ona yaxshi do'st yaxshi hamkasb yaxshi jamiyatni a'zosi bo'lishiga ham katta hissa qo'shadi buni umuman yoddan chiqarish kerak emas manimcha mana qizig'da mana faraz qiling mana oliy balki noto'g'ri bo'lar masalan universitetni o'tmagan odam bunaqa bo'lmaydi bu deb adashishimiz mumkin ну no, masalan иruиный odam masalan ilmli odam aa, intellektual odam masalan siz u bilan fizika haqida gaplashishingiz mumkin mana mani kasblar ham kasblarim bor masalan o'tirdikda masalan fizika haqida gaplashdingiz keyin ozgina turib fizikada masalan искусственный intellekt sun'iy intellekt haqida gaplashdingiz sun'iy intellekt haqida gaplashsangiz xohlaysizmi xohlamaysiz falsafaga kirishingiz kerak chunki sun'iy intellektni fundamenti bu falsafaga borib taqaladi chunki mana ongga taqaladi bu sun'iy intellektni siz texnik qatlamdan uh, chuqurlashaverganingiz sari siz o'sha ongga yetib borasiz keyin siz ong falsafasiga yetib kelasiz ong falsafasini platon muhokama qilgan aristotel muhokama qilgan boshqa boshqa o'rta asrni faylasuflari muhokama qilgan uni ichiga kirsangiz shunaqa hmm, qiziq anlar uh, bor um, qiziq ma'lumotlar qiziq <mahim> hodisalar bor masalan masalan o'sha odam bilan shuni muhokama qilishingiz mumkin ya'ni ozgina gaplashasiz keyin uh, yulduzlarga kirib ketasiz galaktikaga kirib ketasiz yoki ozginadan keyin tolkinni muhokama qilishni boshlaysiz <mahim> bu o'sha odamni haligi har tomonlama rivojlanishiga yordam beradida o'shaning uchun ta'limni faqat mutaxassislikka bog'lash ham manimcha noto'g'ri ta'lim ha albatta mutaxassis yetkazish yetkazib chiqaradi Uh, uni ham uh, sporlashis mumkin masalan ta'limni mas'uliyati talabani ish bilan ta'minlash qanchalik uh, bor yo'qligi yo qanchalik bu muhim yoki muhim emasligi masalan ta'lim romantiklari aytishi mumkin masalan ta'lim tizimi ish bilan joylash bilan uh, aloqasi aloqasi yo'q deyish mumkin va buni o'zini ham uh, tasdiqlovchi masalan falsafiy yo'nalishlari bo'lishi mumkin chunki mana uh, ta'limni o'sha tarixidan masalan o'sha qadimiy gretsiyada va uh, bu o'sha an'ana saqlanib qolgan liberal arts degan yo'nalish masalan ta'limni gumanitariy deb o'zgarib ketgan mana liberal mana o'sha qadimiy afinada o'sha ta'lim yo'nalishi bo'lgan umumiy ta'lim bo'lgan liberal arts deb nomlangan uz ingliz tilida aytrdim tarjimasini qiyin va uni bir nechta traktatasi bor masalan tushuntirishlarimi liberal arts degani bu ozod odamlar o'rganishi kerak bo'lgan instrumentlar chunki arts bu qadimiy grek tilidan bu a, instrument qurol mm -hmm, mm -hmm, degan ma'noni anglatadi mm -hmm, arms ya'ni armiya so'zi mm ham shu so'zdan kelib chiqadi mm -hmm. liberal arts degani bu liberal ozod odamlar egallashi kerak bo'lgan hunar hunar 'ideb tushuntiriladi shuning uchun masalan bu ta'lim jarayonini bir asosiy bir tarixiy qismi bo'lsa masalan ta'lim ham hamma ozod odam qil qilib ko'rish kerak bo'lgan tajriba qilib ko'rish kerak bo'lgan bir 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 meva yana bitta qiziq tomon bor mana o'zbekistonda qanchalik aniq bo'larkan ta'lim bizada nima deb o'ylaysiz qanchalik arzon yoki qimmat chunki boya aytdingizku mana ota onalar ba'zi ota onalar masalan Uh, farzandini o'qishga berayotganda o'sha investitsiya qaytish darajasini hisoblashi mumkin uh -huh. qancha yilda qancha foizda qaytadi ta'lim bizda qanchalik arzon yoki qimmat deb o'ylaysiz sizni fikringizcha uh, hech nimadan kelib chiqmasdan arzon yoki qimmat deyish mumkin emas uh, birinchidan dunyo bilan solishtirish kerak ya'ni masalan dunyoda uh, ta'lim narxi qanaqa shundan kelib chiqib aytish kerak masalan sakson ming to'qson ming dollar turadigan bir yiliga semestriga sakson ming to'qson ming dollar turadigan universitetlar bor va semestrga sakkiz yuz dollar to'qqiz yuz dollar turadigan universitetlar bor bizda ham adashmasam shu to'qqiz yuz dollar taxminan bir yil milliy milliy vuzlar davlat universitetlarida va oylikdan kelib chiqish kerak masalan o'rtacha oylik uch million bo'lsa to'qqizz to'qqiz million uh, to'lanadigan kontrakt uh, mana masalan mana bunaqa qilib tushuntiraman uh, davlatda o'nta odam bor deylik mm -hmm. ana shu o'nta odamni necha pul topishdan kelib chiqib va ana shu o'nta odamni nechtasi bolasiga ta'limni institutni ta, uh, kontraktni to'lab bera olishidan kelib chiqib arzon yoki qimmat deyishimiz mumkin mani o'ylashimcha o'rtacha mana faraz qiling siz aytgandak mana to'qqiz million o'n million deylik mm. ta'lim uh, to'lovi oyiga bu yetti yuz ellik ming mm. sakkiz yuz mingdan mm. to'g'ri keladi bir oylik sizni so, bir oy universitetga borishingiz va to'rt yildan keyin o'sha diplom olishingiz bu diplom sizga yana ko'p eshiklarni ochadi masalan мобильностьni Ma oshiradi masalan sizg boshqa kasblarga o'tishga yengillik yaratadi boshqa narsani o'rgatishga yengillik yaratadi uh, shu diplom yoki shu ta'lim jarayoni sizga masalan oyiga uh, yetti yuz ellik ming sakkiz yuz mingga masalan to'g'ri kelishi mumkin i solishtirish kerak bu ikkita polniй bag benzin bog'chaga solishtirib ko'ring bog'cha nechi pul qancha bog'cha nechi pul bog'cha bilmayman lekin sizni farzandlaringiz yo' <laughs> h manyoda <laughs> <laughs> nechi pul bog'cha evet. biz qiziqishga e, bir anaqa qilib ko'rgandik e, internetdan bog'chalar ro'yxatini oldik bu bog'chalar ro'yxatiga o'sha haligi flagman bog'chalar kirmaydi nomlarini aytmaymiz flagman bog'chalar kirmaydi flagman masalan kichkintoy kamalak kapalak va hokazo va hokazo o'sha bog'chalarni olib o'ntami yigirmatasini oldikda o'rtacha narxini hisoblavdik ikki yarim million so'm chiqdi oyiga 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 albatta oyiga masalan davlat bog'chalari bor albatta arzon yoki tekin biz shaxsiy bog'chalarni xususiy bog'chalarni an qildik albatta bu judayam judayam uh, professional bo'lmagan statistik eksperiment mm -hmm, mm -hmm. oldindan disklar qilaylk mm -hmm, mm -hmm. masalan modellashtirish uchun masalan bir kichik argument uchun masalan bog'cha sizga bir million tushsin ikki million tushsin tushsin million oyiga sizda oliy ta'lim sizga yetti <laughs> yuz ellik ming hmm. tushyapti nah. um, biz ishonamiz hozir o'zbekistonda oliy ta'lim darajasiga ega bo'lab olish oliy ta'lim jarayoniga kirish chuqurlashish uni o'rganish bilimini olish ko'nikmalarini olish va albatta diplom olish ayni vaqtda chunki ta'lim bilmayman en qanchalik rezonans bo'ladi bunaqa ayish masalan ta'lim bizada mani fikrimcha qimmat emas agar mana shunaqa solishtiradigan bo'lsak ha qimmat emas va xalqaro ta'lim bizda masalan xalqaro sizga xalqaro darajadagi diplom beradigan universitetlar masalan ularni oylik yillik kontraktlari masalan yigirma besh milliondan masalan o'ttiz besh milliongacha mana sizga bir oyda yana bog'chadan shaxsiy xususiy bog'chadan kamroq chiqadi keyin odamlar mana shu yigirma besh million o'ttiz besh million eshitigand qimmat deyishadi lekin bu yerda ham приоритет savollar borda masalan ularga yigirma besh million o'ttiz million balki qanaqadir boshqa narsaga to'lash ko'p ko'rinmasligi mumkin masalan o'sha benzin to'ldirish yoki там boshqa narsalarga u yigirma besh million o'ttiz million yiliga sarflash katta summada ko'rinmasligi mumkin bu yerda shu shu g'oyani qabul qilish ham rol o'ynaydida agarda ta'limni muhimligini odam tushunsa unga yigirma besh million o'ttiz million ko'p ko'rinmaydi qiziq eksperiment qilishingiz mumkin manimcha agar siz tipik masalan z generation zet поколение vakili sifatida olsangiz masalan olaylik siz netflix ko'rsangiz oyga o'n dollar oyga yana o'n dollar vpnga pul to'lasangiz uyali aloqangiz interneti va hokazo yig'sangiz siz haligi maishiy it xizmatlar uchun ham уже bir o'shanga yaqin summa to'laysiz а balki yaqin bo'lmasa o'shanga xuddi shunaqa kam summa to'lamaysiz xuddi shunaqa xuddi shunaqa chunki hozir haligi standart paket borku mana sizda yandeks musik bo'lishi kerak masalan oyiga buncha to'laysiz ko'pchilikda mana netflix ko'radi va hokazo sizda masalan maishiy xizmatlaringiz o'zi ham masalan kam pul to'lamaysiz mn shuning uchun ta'lim a ta'lim juda ham kerak uni inkor umuman qilish kerak emas manimcha ta'limdan voz kechishga chaqirish bu juda yam katta moral va etik mas'uliyatni talab qiladi shuning uchun masalan balki bu bilan judaham ehtiyot bo'lish kerak juda chunki o'sha ehtimollarni bilmaymiz u talabalar ertaga o'qishni tashlagandan keyin masalan qaysi holatda bo'lish yoki bo'lmasligini bilmaymiz bu holatda bitta qiziq statistika bor amerikada ikki ming sakkizinchi yildagi krizisda bo'lganda o'sha krizisdan eng vaqtli eng erta chiqqan qatlam bu bakalavr yoki magistratura diplomiga ega bo'lgan qatlam bo'lgan o'sha grafiklar bor o'sha chuqurlikdan o'sha uh, uh, topish yoki o'sha iqtisodiy moliyaviy qiyinchiliklardan eng erta chiqqan qatlam bu o'sha oliy ta'lim darajasiga ega bo'lgan qatlam bo'lgan buni tushuntirish mumkin balki o'sha ular tezroq ishga qaytgani bilan yoki yangi ishga tez ko'nikkanlari bilan chunki ta'lim sizni nafaqat kasbga balki o'qishni okay, ham o'rgatadi ta'lim sizni umuman olganda learn how to learn deymiz masalan qanday qilib o'rganishni o'rgatadi sizga shu paytda masalan ko'pchilik aytishi mumkin mana diplom olamiz lekin hozir ko'pchi ko'pchilik ish beradiganlar ko'pchilik kompaniyalar yoki masalan xususiy kompaniyalar diplomingga ham qaramaydi diplomimizga ham qaramaydi shu anaqa diplom farqi yo'q hozir ko'p ish beradiganlarga deyishi mumkin lekin aslida bitta narsani tushunmaydiki diplomni nega ular talab qilishmaydi hozir chunki haligi aytgan holatimiz ro'y beryapti ya'ni shunchaki diplomni olib berishyapti o'shanga ish beradiganlar ham diplomga ishonmay qolishgan lekin ishga olib bo'lgandan keyin agarda ana shu qanaqadir professionallik darajangizni ko'rsatmasangiz yoki masalan emotional masalanintekt borligini yoki odamlar bilan muloqot qilish qobiliyatingizni yoki masalan guruhda ishlash qobiliyatingizni ko'rsatmasangiz institutda beriladigan narsalarni baribir keyin o'sha ishdan haydalasiz ana yani shu narsani ko'pchilik masalan tushunmaydida faqat diplomga qarashmayapti degan narsaga e, ahamiyat berishadi и e, mana mana shu infootibozlar ham mana shu narsani o'tqazishyaptida va undan tashqari ko'pchilik hozir masalan mitni ham o'quv dasturlari bepul ko'rinishda internetda hmm. bor ko'pchilik juda ham mashhur universitetlarni o'quv dasturlari bor ochiq dostupda bemalol olib o'qisangiz bo'ladi o'shani ham argument sifatida ishlatishadida ko'plar lekin tushunishmaydiki onlayn o'qiganingiz bilan hozir shuncha gapirgan narsamizni baribir ham ololmaysiz o'zizga intellekt manimcha bunda mana to'g'ri konseptualizatsiya qilish judaham muhimda masalan uh, ya'ni o'sha falsafadan kec sizda hodisalarni uh, buyumlarni yoki fenomenlarni to'g'ri konsepti bo'lishi kerak mana siz uh, aytgan masalan ochiq o'quv kurslari mox massive open onlayne kurses uh, yoki bizadagi o'sha o'quv kurslari masalan ularni to'g'ri konseptualizatsiya qilish bular malaka oshirish kurslari mm -hmm. hosizda mana malaka oshirish kursi bor kasbiy malakalar bu juda yam yaxshi va juda judayam ekonomik jihatdan ratsional bo'lgan malaka oshirish kurslari masalan siz borib uch oyda dasturlashni qaysidir darajada o'rganishingiz mumkin to'rt oyda marketingni qaysi darajada darajada o'rganishingiz mumkin va hokazo bu kasbiy ta'lim uh, ingliz tilida vocational training deymiz kasbiy yo'naltirish yo'naltirilgan e, o'sha kasbiy ko'nikmalarni rivojlantirish aslida oliy ta'lim bor oliy ta'lim bu kasb kasbga yo'naltirish yoki kasbni rivojlantirish emas ko'nikmalarni rivojlantirish emas va unga qo'shimcha ravishda yana juda judayam ko'p narsalar shuning uchun manimcha to'g'ri bo'lardi oldin to'g'ri konsept turib qarash masalan oliy ta'lim o'zi nima beradi oliy ta'limni falsafasi nima oliy ta'limni missiyasi nima uni ijtimoiy iqtisodiy va shaxsiy foydalari nimada uni o'rganish kerak keyin mana kasbga yo'naltirilgan ta'lim yoki kasbni rivojlantirish bu nima buni nima yaxshi jihatlari bor nima yomon jihatlari mana kasb kasbga yo'naltirilgan kurslar yaxshi tomon juda yam qisqa ekonomik sizda qaytish masalan yaxshi bo'lishi mumkin ishga joylashish tezlashishi mumkin foyda albatta foyda oliy ta'lim dasturlari masalan uzoq yillik kasbga aloqasi bo'lmagan ko'p fanlarni o'qiysiz qimmat va hokazo lekin foydalari bir ikki uch to'rt besh olti shuni to'g'ri konseptni qo'yish kerak masalan uh, harvard harar review bor garvard uh, jurnalda juda yam qiziq maqola chiqqan why skills training cannot replace higher education degan mm -hmm. ya'ni nega kasbiy uh, kasbiy ko'nikmalarni rivojlantirish oliy ta'lim o'rnini bosolmaydi juda yam qiziq argumentlar berilgan tavsiya qilardik u maqolani olib o'qib ko'rishlarini u yerda hammasi tushuntirilgan bu ikkita fenomen ajratilgan bizda masalan siz aytgan ko'p trenerlarni masalan e'tibor bersak ikkita fenomenni bir xil ko'rishadi manimcha yo ko'pincha aytishadi m oliy ta'lim bu to'rt yil lekin bu kurs masalan tez va yaxshi mm -hmm, mm -hmm. bularni ikki -ik xil fenomen sifatida ko'rish kerak bu juda yam har xil fenomenlar bor o'zini foydali yoki va foydasiz tomonlari bilan o'zini yaxshi va ytom yaxshi yomon tomonlari bilan No. Iı, yana bitta qo'shimcha siz aytgandek masalan katta kod katta kompaniyalar hozir diplom talab qilmaydi statistik ma'lumotlarga ko'ra google dunyoda eng ko'p ıı, phd ya'ni doktorant unvoniga ega bo'lgan ishchilarni ishga jalb qiluvchi kompaniya hisoblanadi mm -hmm. lekin siz o'sha trenerlarni yoki umuman mediani kuzatsangiz shunaqa fikr tug'iladiki mana google bu aynan o'qishni talab qilmaydigan diplomsizni ish qoladigan yani, va hokazo va hokazo buni yana o'sha statistikaga borish kerak masalan agar ma'lumot bo'lsa manimcha internetda olish mumkin masalan googleni no olib googleni masalan nechi yuz mingta ishchisi bor olaylik bir yuz o'ttiz mingtadan ortiq ishchisi bor u ishchidan nechtasi dasturchi mm -hmm. nechi mm -hmm. foizi dasturchi chunki siz dasturlashni balki uyda o'ziz kurslar orqali o'rgan undan nechtasi biologlar undan nechtasi uh, algoritm va strukturalar bilan ishlovchi uh, mutaxassislar mm -hmm. undan nechtasi fiziklar undan nechtasi uh, genetiklar va hokazo va hokazo men ma o'ylamayman masalan genetik uh, pozitsiyasiga ge, yoki fizik astrofizik uh, kvantviy fizik ma vazifalariga masalan ular o'qigan ozo, frilanser yoki o'qishni tashlab zo'r kasbiy ko'nikmalarga ega bo'lgan talabani olishni ma statistik ma'lumotlarga ko'ra google bu o'sha uh, phd darajasini talab qiluvchi uh, o'sha uh, ish uh, lavozimlari eng ko'p bo'lgan kompaniya hisoblanadi <im> undan keyin uh, uber turadi undan keyin snapchat turadi mana bu hamma kompaniyalar o'sha hal startup kompaniyalar bizni tushunchamizda yengil quvnoq kompaniyalar lekin ular uh, ular juda ham talab qilishadi sizdan diplom institutda <im> <im> o'qigan odamlar universitetda o'qigan odamlar baribir bir birini har doim emas lekin bir birini taniydida hmm. institutda uku o'qiganini o'qimaganini bilmasa ham uh, dunyoqarashi uh, bir xil darajada bo'lishi mumkin hamma bilan nima emas uh, lekin mana masalan bizada ham mana shu ilmiy proyektlarni ishlaydigan hamma media proyektlarimizni uh, yuritadigan odamlar hammasida oliy ta'lim bor hmm. uh, asosiy umumiy qanaqadir muammolarni hamma bir biri bilan tushunadi va hamma o'sha oliy ta'limni bitirgani uchun qanaqadir topishib ketish ham osonroq и masalan faqatgina pul qaramasdan qanaqadir yuqoriroq maqsad borligini ham hamma sezib turadida shu maqsadga qarab ishlaydi masalan ilmni populyarizatsiya qilish kerakligini keyin masalan jamiyatga nafaqat pul hattoki mana ilm saviya kerakligini hamma tushunib turadi ko'pincha institut universitet mana shu narsani ham berishi mumkin masalan man shu davlat institutida o'qiganman kamchiliklarini ko'rganman pluslarini ham ko'rganman kamchiliklarini ham ko'rganman o'sha kamchiliklarni ko'rganim uchun va odamlarni ham o'sha yerda o'qiyotgan odamlarni ham pluslarini ham kamchiliklarini 'ran ko'rganim uchun qanaqadir kichkina statistikani qil o'zimga Uh, yarata olganman ya'ni o'sha uh, mini davlatni de ichida mini institutga o'xshagan mini jamiyatni ichida uh, taxminan jamiyatimiz uh, nimadan tashkil topganini seza olganman va uh, mana hozir uh, perеkurga chiqqanimizda to'g'ri narsani aytdingiz jamiyatimizga uh, juda judayam statistikani ishlatish qobiliyati kerak ya'ni statistika nimaligini nimadan kelib chiqishini va o'sha statistikani hayotda ishlatib statistikaga suyanib qanaqadir xulosa chiqarish qobiliyati juda judayam kerak hu shu narsa haqida aytib bermoqchi edingiz ha fikr shunday ediki jamiyatdagi har kungi qaror qabul qilishda statistikani qatnashishi yuqoriroq bo'lsa juda yam yaxshi bo'lardi misol boya siz aytdingiz masalan shunaqa narrativlar bor masalan kimdir aytishi mumkin masalan yaxshi yaxshi kompaniyalar hozir texnologiyaga yo'naltirilgan kompaniyalar masalan diplom qabul talab qilmaydi shuning uchun masalan oliy ta'limda to'rt yil yoki undan ko'proq vaqt sarflash shart emas degan masalan yaxshi bo'lardi shu shu savollarda yoki shu hodisalarda situatsiyalarda masalan ozgina statistikani qo'shib masalan siz manga shunaqa desangiz to'g'ri bo'lardi man sizdan agar so'rasam do'stim hop nechta kompaniya diplom so'ramayapti hozir man sonini aytgin mana nechta so'ramayapti mavjud kompaniyalardan nechta so'ramayapti siz aytasiz ko'p qancha ko'p siz faraz qiling mana google apple va hokazo va hokazolar so'ramadi deysiz faraz qilaylik keyin man aytdim yaxshi mana faraz qilaylik google lekin bu ham noto'g'ri boya aytib o'tdik statistika bo'yicha google aynan google diplomsizdan so'raydi aynan google so'raydi aynan apple so'raydi facebook so'raydi o'sha ko'p pozitsiyalarga chunki u yerda gaplashganimizdaki faqat dasturchilar emas juda yam ko'p turdagi mutaxassislar yuqori sifatli mutaxassislar ishlashadi masalan siz aytdingiz mana google so'ramaydi yaxshi do'stim hop google qaysi industriyani vakili mana o'sha nazdak klassifikatsiyasi bo'yicha google qaysi industriyada so, texnologiyalar ho'p bu industriyada nechta kompaniya bor agar u kompaniyada olaylik masalan yigirmata kompaniya bo'lsa google va yana o'nta kompaniya so'ramayotgan bo'lsa ellik foiz kompaniya diplom so'ramayotgan bo'lsa zo'r maslahat mm -hmm. agar bu ellikka ellik bo'lsa demak man o'qishni o'qimasdan diplomsiz borsam manda ellik foiz imkoniyat bor shu diplomsiz ishga kira olaman lekin diplom o'sha o'nta kompaniya so'ramasa lekin qolgan ikki yuz elliktasi uch yuztasi yoki mingtasi haligacha so'rab turgan bo'lsa unda ehtimoli uh, judayam juda yam past unda bunaqa kam ehtimollik hodisaga nega man o'z uh, uh, kelajagimni yoki o'sha uh, uh, muvaffaqiyatimni tikishim kerak bu juda judayam noto'g'ri bo'ladi statistikani o'rni uh, juda yam yuqori o'shaning uchun haligi uh, kunlik um, qaror qabul qilishda shu uh, yerda fakt chekingga -e taqalamiz ya'ni bizani jamiyatga nafaqat statistikaga -e taqalish hattoki fakt cheking -e juda ham kerak shunaqa narsa borki uh, agarda qaysidir avtoritet ya'ni siz hurmat qiladigan odam hmm. sizga nimadir aytdimi ha shu to'g'ri narsa ekan deb o'ylab qoladi ko'plar hmm. ya'ni uh, qaysidir avtoritet hurmati bor odam mana shunaqa mana shunaqa desa a bu a a bu b deb qolsa ha bu bilsa kerak deb hmm. fakt cheking ham qilmaydi odamlar gapirgan gapiga ishonib ketaveradi albatta hmm. uh, ya'ni o'zini qanaqadir tajribasi bo'lmagani uchun o'zini qanaqadir bu sohada bilimi bo'lmagani uchun boshqa uh, gapiga ishonib gapirayotgan odamga ishonib ketaverishadi hmm. aslida um, mana bunaqa bo'lishi kerak любой narsani agarda a bu b, -b deyishayotgan bo'lsa nimaga nega nimaga asoslanib nechta qanaqa deb savol berib tashlash kerak hamma ana o'shanda sog'lom qanaqadir muhokama qiladigan zona yaraladi albatta va odamlar ham har xil anavi sariq pressa yoki masalan ko'chada nimadirlarni o'rganib olib gapiradigan odamlarni gapiga bemalol ishonib keturmaydi o'shanda ko'chada ham an qanaqadir umuman bred ya'ni bo'lmagan narsani gapiradigan odamlar ko'payib ketayotganiga ham hayron bo'ladigan holatlarimiz ham kamayadi chunki universitetlarda nafaqat bilim berib hattoki mana shu kritik fikrlashni agar o'rgatishsa o'rgatishadi ham ko'plarda ana o'shanda jamiyatni sog'lom fikrlashi to'g'rilanadi chunki a bu bo'lgan bo'lmagan hech nimaga asoslanmagan narsalarni odamlar gapirishni qo'rqishadi chunki gapirib qo'ysa odamlar darrov talab qiladi qayerdan bunaqa ma'lumotni olding nimaga asoslanib gapiryapsan deb so'rashni boshlaydi b odamlar ham mana shunaqa kimdir nimadir degandan keyin savol berishni boshlasa o'zi o'sha o'zi bergan savollardan kelib chiqib keyin так bu narsani o'zim o'rganib chiqishim kerak shekilli deb o'zi o'rganib o'zi ham keyin nima deydi self development self selfm shaxsiy rivojlanishga kelib keladi o'shanga statistikada yana qiziq konseptlar bor manimcha aytib o'tib ketsa yaxshi bo'lardi faraz qiling siz mana tipik kurs oldingiz statistika bo'yicha sizga o'rgatishadi albatta standart og'ishni standard standart stanardstandart faraz qiling siz kunlik qaror qabul qilishingizda yoki muhim qaror qabul qilishlarda mana standart отклонения standard qarashni boshladingiz qiziqku masalan ma'lumot yig'dingiz aniqladingiz shuni ehtimoli nechta standart og'ishga masalan teng ikkita uchtadan undan ko'p bo'lsa demak ehtimol ehtimolligi juda ham tushib ketadi masalan bu juda judaham xavfli masalan qaror bo'lishi mumkin ikkinchidan korrelatsiya va causation deymiz причинно следственная связь o'zbek tilida sabab oqibat effekti juda ham muhim narsa bu juda yam ko'p e'tibor berilmaydi mana boyagi mark sukerbergni muhokama qildik mana mark sukerberg uh, holati bu klassik korrelatsiya va sabab va oqibat effektini farqini ko'rsatib beradi yoki sabab va oqibat effekti yo'qligini Mm -hmm. to'g'ri bo'ladi ko'rsatib ber chunki mark sukerberg o'qishni tashlagani uchun milliarder bo'lib ketmadi bu degani o'qishni tashlash bilan milliarder bo'lish o'rtasida bog'liqlik yo'q to'g'riroq bo'lardi mark sukerberg bill gaytes stiv jobs stev lari ellison maykl dell ular shunchalik kuchli shunchalik yaxshiki yoki shunchalik omadliki o'qishni tashlashiga qaramasdan milliarder bo'lib ketdi o'qishni tashlashiga qaramasdan muvaffaqiyatli bo'lib ketdi deyilsa o'sha qanchalik bu ehtimoli pastligini sizga ko'rsatib beradi plyus ya buni o'shani ko'rsatib beradi bu uchinchi hmm. anomaliyaligini mana barcha aytgan o'sha qahramonlarimiz bular anomaia ehtimoli qanaqa masalan siz bilan man o'sha anomal fenomen bo'lishimizni masalan man bunga katta <laughs> <laughs> stavka qilmagan bo'lardim bular outlaerlar outlayerlar bo'yicha juda ham qiziq uh, eksperiment bor ko'pincha biz muhokama qilamiz manimcha yaxshi bo'lardi aytib o'tib ketish ikkinchi jahon urushida qiziq matematik eksperiment olib borilgan uh, britaniyada britaniya samolyotlari bombardirovkalari yevropaga ge, uh, uh, germaniya hududiga ge, masalan uchishlar um, qilgan ko'pchiligi qaytib kelmagan bir qismi yoki katta qismi qaytib kelgan va hokazo ularda shu matematik muammo kelib chiqqan va uni bir guruh matematiklarga taqdim qilishgan mana guruh matematiklari turibdi bu real holat bu real guruh ularga mana siz o'sha armiya xodimisiz masalan siz manga bir ma'lumot berdingiz statistik ma'lumotlar berdingiz u ma'lumotlarni hammasini bitta rasmga joylashgan va ular shunaqa ko'rinishd bo'lgan internetda ham ko'p bu judayam mashhur Uh, mm -hmm. misol masalan manga samolyotni rasmini berdingiz samolyotda qizil tochkalar bor juda yam ko'p bu qizil tochkalar o'sha samolyotga o'q teggan joylarini anglatadi masalan mm -hmm. siz mingta samolyotni oldingiz mingta samolyotni o'q tegan joylarini analiz qilib chiqdingizda hammasini bitta rasmga joyladingiz va manda o'sha umumiy rasm bor mm -hmm. samolyotni odatda qaysi joylariga o'q tegadi mm -hmm. qizil nuqtalar yo'q joyi bu o'q tegmagan joylari mm -hmm. siz manga berdingiz matematikaga matematiklargaz bizda vazifa bor paradoks problema bor samolyotni himoyasini uh, branyasini oshirishimiz kerak lekin samolyotni to'liq qopla olmaymiz og'irlashib ketadi shuning uchun biz aynan qaysi joylariga himoyani oshirishini aniqlashimiz kerak bu matematikada optimizatsiya muammosi deyiladi manga optimizatsiyaga muammo berdingiz sizda o'sha evristika bo'yicha kutilgan natija shuki man o'sha qizil jo qayerga ko'p o'q tegan bo'lsa o'sha yerda himoyasini oshirish kerak lekin matematiklar guruhi kutilmagan anavi berishgan javob berishgan ular aynan o'q tegmagan joylariga o'sha himoyani oshirishni taklif qilishgan sababi shundaki agar shu joyiga o'q tegib yetib kelgan bo'lsa demak samolyot xavfsiz u angliyagacha qaytib kelgan lekin o'sha o'q tegmagan joylarni ko'rmasak demak qaysidir samolyotni o'sha joyga o'q tegan u yetib kelmagan to'g'ri va bu statistikada o'sha daniel kenneman kitobida to'liq tushuntiradi o'sha survival bias ya'ni tirik qaytib kelganlar biyas bu xatoligi deylik ha xatolik kognitiv xatolikda misunderstanding ha. i xatolik o'shaning uchun stiv jobs mark sukerberg bular survival bias biza o'sha tirik qaytib kelganini ko'rganmiz mark sukerbergni lekin million yoki yuz mingta <tariq> qaytmaganlarni biz ko'rmaganmiz oy juda ham yaxshi -um. uh, namuna -um. uh, -um. uh, -um. uh, -um. shuning uchun eng oxirgi -ah partyada o'tirib boyib ketgan sinfdoshimiz bu survival bias chunki <laughs> minglab oxirgi -ah partada o'tirib millioner bo'lmagan -um tadbirkor bo'lib ketmagan sinfdoshlarni biza ko'rmaganmiz yetib kelmagan o'sha intaa instagramga yoki o'sha hikoyalarga ular bor olmagan shuning uchun qaror qabul qilishda shu bayislarga manimcha juda ham katta e'tibor kerak bu to'liq buni bayislarni juda yam bor spiskasi bor to'g'ri to'g'ri va undan tashqari masalan mana shunaqa holat bor o'zbekistonda masalan agarda qanaqadir liberal artsni o'qisangiz ya'ni gumanitariy darslarni o'qisangiz rostdan ham masalan ish bo'lmasligi mumkin shunga ham masalan muammo taqalishi mumkin lekin bu yerda bitta yechim bor deb hisoblayman ko'pchilik masalan shu gumanitariy darslarini o'qigandan keyin dars berishi mumkin albatta va dars ber, berish jarayonida bemalol ular ham masalan нормальный pul topishi mumkin hozirgi sharoitda chunki man masalan o'qigan paytimda yaxshi institutlar kam edi asosan davlat institutlari bo'lgan Uh, tanlov uncha katta bo'lmagan anavi men bo'ladiku maktabni bitirishimdan keyin nol bir sekund o'tishi bilann qurilib ketadi anaqa zo'r bino bo'lib ketadi birdaniga maktabi manda ham shunaqa bo'lgan institutni bitirishimdan keyin birdaniga zo'r universitetlar ochilib ketgan <laughs> <laughs> um, um, mana o'ziz o'ziz ham chunki uh, dars berasiz aytgancha uh, mana alohida <an> gaplashdik lekin podkastda aytib bermadingiz nima bu uh, dars berganingizda nimalarni o'rgatishingizni bu boshqaruv yo'nalishidagi bir necha fanlar uh, tadbirkorlik deymiz bu fanda biz o'sha startup metodologiya bor ya'ni lin bu tejamkor startup qurish metodologiyalarini o'rganamiz loyihalar boshqaruvi uh, biznes matematika um, semestr biznes etikadan dars berganman juda yam yoqqan o'zimga ya'ni falsafiy dars д biznes biznes qurishda o'zingizni qanaqa tutishingiz kerak yo'q bu etiket bo'ladi etika bu o'sha menejmentdagi qaror qabul qilishda falsafiy modellarni to'g'ri tanlash to'g'ri tadbiq qilish bu juda yam qiziq qiziq ayni masalan odamlarni nima deydi е nima bo'lardi baxtsizligi odamlarni baxtsizligida pul qilmaslik masalan to'g'rimi shunaqa narsa bo'lsa kerak shunaqa e, masalan bir nechta yo'nalish bor masalan e, etikada biznesda etikada masalan asosiy ikkita maktab school of thought deymiz ya'ni fikrlash maktabiga asoslansak masalan birinchi maktab bu immanuel kant asarlariga yoki uni e, prinsiplariga asoslangan maktab bo'lishi mumkin emmanuel kantni maksimlarini shunaqa ka, ta'riflash mumkin bu odam um, insoniyatni qadri uh, haligi uh, ne обусловен ya'ni boshqa faktorlarga bog'liq bo'lmagan mm. har bir odam uh, hurmatga sazovor degan bu bir kichik qismi o'sha uh, maksimda ta'riflash mumkin ikkinchi yo'nalish bor bu uh, utilitar yo'nalish deydi ya'ni praktik uh, praktik amaliy yo'nalish bu yo'nalishni asosiy uh, uh, yaratuvchilaridan bi'i jermi bentn hisoblanadi bu o'sha faylasuflar o'rta asr faylassuflari yoki okay. o'sha uh, renessans davri yevropadagi renessans davri uh, faylassuflari uh, bu ikkita uh, modelni masalan har xil biznes uh, biznes uh, holatlariga masalan tadbiq qilish mumkin simulyatsiya qilib ko'ramiz mana appleda juda ko'p holatda bo'ladi ularda shu haligi etik muammoga dilemmaga ge to'g'ri kelishadi xitoyda fokuscon bilan ishlaydi fokusconda masalan voyaga yetmagan bolalarni ekspluatatsiyasi mm -hmm. ko'pincha masalan mediaga chiqadi mana biz faraz qiling appledamiz biz qaror qabul qilishimiz kerak fokuscon bilan davom ettiramizmi ishimizni yoki ular bilan to'xtatamizmi shu mm -hmm. fikr qabul qilishda bizda masalan ikki xil yoki undan ko'p model bo'lishi mumkin faraz qilaylik biz hammamiz o'sha falsafasiga <cant>, uh, uh, philis, uh, uh, sodiqmiz uh, mm -hmm. uh, va kampanya, Shunikin, blan, ehtarish, bu falsafaga ko'ra fokiskon qilayotgan ish juda yam noto'g'ri chunki yosh bola bolalik davrini boshidan kechirish huquqiga ega va qaysidir bir kompaniya shu huquqdan ularni mahrum qilyapti shuning uchun ular bilan hamkorligimizni davom ettirish bu noto'g'ri bo'ladi va biz o'shanga yarasha masalan qaror qabul qilishimiz mumkin birinchisi ikkinchisi faraz qiling biza biz o'sha utilitarian deymiz o'sha yo'nalishga sodiqmiz u fikrlash bo'yicha uni maksimum shunaqadaki qaror bu to'g'ri va etik jihatdan yaxshi hisoblanadi agar katta sondagi odamlarga foyda keltirsa <laughs> masalan ya'ni moliyaviy foyda moliyaviy yoki boshqa iqtisodiy uh, ijtimoiy foyda masalan mm -hmm. qaysidir guruhga zarar keltirdi lekin foyda olayotgan foyda olayotgan guruh kattaroq bo'lsa mm -hmm. demak bu bo, siz kattaroq guruhga mm -hmm. foyda berasiz mm -hmm. shuning uchun siz qilayotgan ish masalan etik jihatdan moral jihatdan bu to'g'ri degan endi mm -hmm. u uh, modelni tadbiq qiladigan bo'lsak mana biz foxcon bilan ishladik foxcon manimcha muammo bo'lmaydi kompaniyan nomini ishlatganimiz bemalol u uh, yerda yosh bolalar mehnatga jalb qilingan lekin yosh bolalar mehnatga jalb qilingani orqasidan ularni oilasi bir pulga ega bo'ti u pulga ular uh, yashash sharoitini yaxshilashi mumkin masalan bola aziyat chekdi lekin bolani aka ukasi ota onasi va boshqalari masalan foyda ko'rdi mm -hmm. demak siz kichik guruhni baxtsiz qildingiz lekin kattaroq guruhni vaxtli qildingiz bu etik jihatdan masalan to'g'ri hisoblanadi manimcha qo'pol ma'no bermadik bu qisqa aniqa masalan bu kurs masalan ko'p ko'p muddat bermaganma masalan o'zim juda ham zavqlanganman qiziq yana o'sha siz menejmentni haligi empirik chegaralaridan chiqasizda juda yam keng bo'lgan falsafa maydoniga kirib ketasiz masalan mang shaxsan manga bu juda yam да juda ham qiziq mavzu chunki va juda yam kerak yo'nalish chunki masalan bunaqa misol ham borda hamma telefonlarimizda kompyuterlarimizda va elektromobillarda kobalt ishlatilinadi kobaltni yetmish foizi zapaslari kongoda joylashgan kongoda ana shu kobaltni qazib olish jarayonida qul ishi ishlatilinadi desak bo'ladi chunki ana shu kobaltni qazib chiqarayotgan odamlar shu qora ishchilar uni hattoki xavfsizlik nima deydi sharoitlarisiz перчаткаsiz maskasiz shundoq o'zligisi instrumentlar bilan yoki qo'l bilan terib qazib olishadi kobalt esa zaharli va uh, u yerda hattoki ana shu konlarda bolalar ham ishlashadi va bir ish bir kun ishlash uchun bir dollarmi ikki dollar olishadi buni bitta tadqiqotchi borib o'zi o'rganib kongoda hamma shu narsalarni ko'rib ta'riflab bergan va hech uh, qaysi dunyodagi kompaniya uni aytishi bo'yicha dunyodagi hech qaysi kompaniya ana shu mana shunaqa sharoitlarda qazib olinayotgan kobaltni ishlatmasligga ishlatmasligini isbotlab berolmaydi ya'ni masalan ha biza a faqat etik taraflama qazib olingan yaxshi sharoitlarda xavfsiz sharoitlarda qazib olingan kongo anaqa kobalti ishlatamiz deb aytishi mumkin lekin aslida bu marketing yo'l chunki yetmish foiz yetmish foiz bo'lgandan keyin va shuncha kompaniyalar uni ishlatgandan keyin hech qaysi biri uchta paslida qaytadira korrupsiya orqali o'sha kongoni kobaltini ishlatmayotganligini isbotlab berolmaydi baribir demak har bir kompaniya tek kompaniya nimadir qilayotganda mana shu kobaltni ishlatishni oldindan bilishadi va o'ylashim bo'yicha bu yerda ana shu siz dars bergan yo'nalishi juda ham mahkam qo'llansa kerak дa balki yana boshqa tarafdan masalan iqtisodiy realiyalar manimcha ancha murakkab bu qaror qabul qilishda yoki siz aytgan hodisada e, ishtirok etgan parametrlar soni juda judayam yuqori shuning uchun masalan juda yam oddiylashtirish qiyin masalan bir oddiy fikr bildirish ya'ni tushunishim bo'yicha siz dars o'tayotganingizda masalan o'sha etik tarafi ham o'rgatasiz ham o'rgatasizda как tarozi <laughs> tarozi sifatida ishlatilinadi bu kurs ya'ni odam mana shunaqa uh, outcomelari bor mana shunaqa natijalari bor deb o'zi o'zi uchun hal qilib keyin qanaqadir qarorga kelish kelishi uchun mana shu uh, kurs bor to'g'rimi ha hmm. um. universitetda uh, berilgan darslarni instruktiv uh, kuchi manimcha uh, orttirilishi kerak emas masalan bu kurs berganimizda masalan asosiy maqsadlardan biri masalan har bitta siz kurs tayyorlaganingizda kursni maqsadlari bo'ladi siz maqsad qo'yasiz bu texnik holat mm -hmm. texnik moment maqsad qo'yasiz va kursni o'sha maqsadga erishish yo'lida tuzasiz to'g'ri pedagogik metodlarni qo'shasiz to'g'ri ekzamenlarni qo'shasiz oxirida tekshirasiz qanchalik shu maqsadga erishdingiz yoki erishmadiz yok, erish ko'p kurslarda masalan bu kursni ham shunaqa misol berish mumkin asosiy maqsadimiz shunaqa bo'lardiki masalan talabalarga Uh, bildirish demak qaror qabul qilishda shunaqa metodlar bor shunaqa teoriyalar bor mm -hmm. uni bir borligini bildirib qo'yish mm -hmm. masalan shu qiziq bo'lsa siz hozir endi bilasiz umumiy ma'lumotga egasiz endi uni qo'llamoqchi bo'lsangiz sizga uje aytildi bu kim yaratgan nima bildiradi bundagi uh, adabiyotlar qanaqa masalan bunga chuqurroq kirmoqchi bo'lsangiz marhamat oling kitobini ko'chirib oling kitobini toping sotib oling mm -hmm. internetdan ko'ring mm -hmm. chuqurlashing bizni maqsadimiz sizga yetish dunyo juda ham keng shunaqa shunaqa fikrlar ham bor va ba'zi fikrlar shunaqa strukturaga qo'yilgan mm -hmm. ularni o'zini maktabi bor o'zini prinsiplari bor o'zini uh, aksiomalari bor marhamat mana siz endi bilasiz nima bor yo'qligini mm -hmm. uh, chuqurroq kirib endi o'rganishingiz mumkin degan shunga yaqinroq ko'proq amudaryoni shtab kvartirasiga borganimda hmm. studentlaringizni ham proyektiglarda loyihanglarda ishlatasizlar yeah. adashmasam to'g'rimi o'zi mani amudaryo haqida ozgina aytib bersak mani tushunishim bo'yicha agar hozir noto'g'ri aytsam anaqa okay. to'g'irlab qo'ying mani meteostansiyalar yasaladi hmm -hmm. bu masalan agro xo'jalikda fermer xo'jaligida Uh, ob havo aniq aynan qanaqa bo'lishini bilish juda ham muhim shunga qarab ular uh, mahsulotni parvarishlaydi albatta uh, lekin mana bizada televizorda beradigan uh, ob havo bashoratlari ular juda yam umumiy to'g'rimi ya'ni o'rtalashtirilgan o'rtalashtirilgan umumiy okay. qilib berilgan uh, ya'ni masalan agarda shaharda там yomg'ir bo'ladi yoki yomg'ir bo'lmaydi deb aytilgan bo'lsa aynan o'sha fermerni ishlayotgan joyida yomg'ir bo'lmaydi degani emas shuning uchun sizlar maxsus uskunalarni ishlab chiqarasizlar u uskunalar yer tagidagi holatni ham aniqlab beradi elektr o'tqizchanligini tuproqni namligini va o'zi tirikligini aniqlab beradi va tepa tarafi aynan mana shu atrofdagi to'rt besh kilometrmidi to'rt besh kilometrda ob havo qanaqa bo'lishini ham aniqlab beradi <laughs> yomg'ir bo'ladimi yomg'ir bo'lmaydimi va um, <coughs> bitta o'sha kuni aytib bermadim bitta narsaga rosa hayron bo'ldim uh, boshida man faqat mana shunaqa uskuna bor deb o'ylavdimda <laughs> siz manga keyin uchta uskunani ayt aytib berdingizku o'sha meteo meteostansiyani o'zi keyin an feromon lavushka feromon lavushka воshе qoyil kual, qoldim hasharotlarni feromon lavushkaga tutasizlar <laughs> uni rasmga olasizlar va hasharotlar hozir qanaqa holatda ekanligini o'sha rasm orqali aniqlaysizlar hmm. ya'ni tuxum qo'ydimi qo'ymadimi tuxum qo'ymoqchimi va shunga qarab fermerlar biladi hmm. ya'ni hozir anaqa dori tarqatish kerakmi tarqatish kerak emasmi chunki o'sha hasharotni bir nechta stadiyasi bor to'g'rimi anavi doriga sezgirligi <small> sezgurchanligi yuqori payt va umuman ta'sir qilmaydigan payt tuxum paytida eng anaqa nima deydi dorini sezish mumkin bo'lgan payt tuxum paytida keyin nega nega ta'sir qilmasdan anaqa shilli qurtga aylanadigan payt ta'sir qilmasmi ha va uchinchi uchinchi uskunani vazifasi esimda o'shani aytib bersangiz rahmat ammo amudaryo biz o'zimizni uh, ilmiy ishlab chiqarish guruhi sifatida uh, an shunaqa deb uh, tavsiflaymiz uh, jamoamizda o'sha uh, uh, doktorlik unvoniga ega bo'lgan uh, ko'p o'qituvchi professor olimlar uh, yig'ilgan olimlar uh, bilan o'sha uh, o'zimizni uh, ilmiy proyektlarimizni o'sha uh, uh, kommersiyalizatsiya qilish bilan shug'ullanamiz uh, uh, um, amudaryo deb nomlaganimiz ham bir qiziq bu bizni missiyamiz bilan bog'liq birinchidan bu o'sha o'rta osiyodagi katta daryolardan biri bizni asosiy missiyamiz biz o'sha ma'lumotlar daryosini yaratamiz hmm. deyilgan hmm. yani. shuning uchun amudaryo bizga bu juda yam qiziq metafora o'shaning uchun amudaryo deb nomlanganmiz bu ilmiy ishlab ilmi chiqarish guruhi hozirgi kunda biz siz aytgan meteo stansiyalar lekin man umumlashtirgan bo'lardim biz Uh, kuzatuv va o'lchov uskunalarini yaratamiz kuzatuv va o'lchov uskunalari hozirgi kunda talabga ega bo'lgan va qo'llanilishi mumkin bo'lganlardan biri bu o'sha avtomatlashtirilgan meteo stansiyalar kichkina mini meteo stansiyalar siz aytgan ob havo aniqlik aniqmasligiga biror nima deyolmayman chunki o'sha uh, ob havo xizmatida qancha meteo stansiya bor qayerda joylashganini biz bilmaymiz lekin uh, o'sha biz taklif qilayotgan meteo stansiyalar bilan fermer xo'jaliklarida yer egalarida o'zlarini bir kichik meteo stansiyalari bo'ladi va o'zlarini xususiy ob havo sharoitini bildiruvchi uskunalari bo'ladi buni maqsadi shundaki buni o'sha xalqaro grant doirasida boshlaganmiz va davom ettiryapmiz o'sha fermer xo'jaliklariga o'zgarayotgan iqlim sharoitiga sekin sekin ko'nikish va suv resurslarini va boshqa resurslarni tejamkorlik bilan ishlatishni ishlatishga yordam berish maqsadida yaratilgan mexanizmi qanaqa masalan sizda meteo stansiya bo'ladi sizni yer maydoningizga o'rnatilgan bo'ladi va meteo stansiya sensorlar orqali shu sizni yer maydoningizdagi ob havoni monitoring kuzatuvini olib boradi o'sha meteo stansiyada havo datchiklari bor havo harorati havo namligi havo bosimi shamol yo'nalishi shamol tezligi biz ishonamiz o'sha telefoningizdagi ma'lumotdan ko'ra bu sizga aniqroq ma'lumot beradi chunki sizni yer maydoningiz masalan katta shaharlarda joylashgan bo'lsa masalan sizni telefoningiz balki o'sha katta aniqlikda sizga ma'lumot berishi mumkin va siz bu ma'lumotlarni agro tadbirlarni boshlash yoki boshlamaslik boshlamaslikka ishlatishingiz mumkin lekin sizni yer maydoningiz uzoqroq joyda ichkari uzoq tuman hududlarida joylashgan bo'lsa masalan o'sha telefonda yoki kompyuterda olgan ma'lumotingiz nisbatan aniq bo'lmasligi mumkin shuning uchun meteo stansiya qo'yiladi sizda aniq ob havo ma'lumoti bor va unga qo'shimcha ravishda ayni siz yer maydoni joylashgan koordinatalarga biz sputnikdan yana qo'shimcha ob havo ma'lumotlarini ham yetkazib beramiz sizda demak metio kuzatuv bo'ladi o'zingizni shaxsiy meteo kuzatuvingiz u nima uchun ishlatiladi o'sha agro tadbirlarni korreksiya qilishda qachon suvni ochish qachon uni to'xtatish qachon dori sepish qachon urug' sepish va hokazo qancha suv qancha suv albatta masalan olaylik har xil agro tadbirlar masalan siz urug' ekishingiz kerak urug' ekishingizda o'sha o'simlik turiga qarab turib sizga aniq bir iqlim uh, optimal iqlim sharoiti kerak mana bizni tizimimiz sizga o'sha iqlim sharoitini optimal iqlim sharoitini ko'rsatib beradi masalan biz maslahat bera olamiz Masal, mm -hmm. masalan mm -hmm. dushanbadan seshanbagacha mana bu mahsulot urug'ini ekmaganingiz maqul chunki shamol mm -hmm. x там shamol tezligi y havo havo namligi havo bosimi masalan z va bu sizga qarshi uh, ishlashi mumkin shuning uchun masalan <im> urug' sepmang <im> yoki masalan dorilash suv sepish dori sepish masalan dori sepganingizda siz xohlamaysiz что har xil joyga uchib ketishini so, shuning uchun dori sepganingizda siz shamol yo'nalishini <im> <khusabka ala> hisobga olishingiz kerak <im> <im> shamol yo'nalishini hisobga olganda ham yana siz aniq ma'lumotga ega bo'lmoqchisiz siz haligi shamolni his qilganingizni emas balki yarim soatdan keyin tezlik qanaqa bo'ladi bir soatdan keyin qanaqa bo'ladi o'sha ma'lumotlarni biza yetkazib beramiz undan tashqari o'sha tuproq osti ma'lumotlari bu tuproq holatini ya'ni tuproq harorati tuproq namligi va tuproq elektr o'tkazuvchanligini biz o'lchab sensorlar orqali o'lchab tizimda chiqarib beramiz e, yana o'sha yer egalari o'sha ma'lumotga qarab turib bugun suv ochish kerakmi ochish kerak emasmi sug'orish kerakmi va hokazo to'g'ri ishlatilganda bu o'sha suv resurslarini ancha optimallashtirishga tejashga olib keladi chunki biz mana farg'ona vodiysi bo'ylab juda ko'p safar qilamiz juda yam ko'p safar qilamiz loyihalar doirasida va asosan yana hamma joyda emas umumlashtirmaymiz ko'p joyda ko'ramiz masalan suv ochish suv yopish tadbirlari haligi tarixiy ma'lumotlarga asoslab qilinadi masalan may oyida suv nah. masalan bu soatda ochilib bu soatda yopilishi kerak ya'na umumlashtirmaymiz masalan o'sha uh, tomchilatib uh, sug'orish tizimlari o'rnatilgan joyda bu tizim ancha yaxshi yo'lga qo'yilgan mm -hmm. uh, biz fermerlarga shu imkoniyatni beramiz masalan ularga namlikni ko'rsatib masalan shunaqa holat bo'lishi mumkin masalan shamol va havo harorati ayni bir holatda uh, bo'lgani hisobiga sizni yer qatlami usti masalan kesaklashib qolgan bo'lishi mumkin qattiq qurib qolgan lekin yer ostida masalan yetarlicha namlik bo'lishi mumkin mm -hmm. namlikni ham o'sha yana statistikaga qaytib namlikni ham masalan o'lchash kerak masalan mm -hmm. pomidorga buncha foizlik namlik bu optimal hisoblanadi kartoshkaga buncha foizlik namlik optimal hisoblanadi biz o'sha ma'lumotlarni yetkazib beramiz mm -hmm. undan tashqari masalan boshqa bir uh, parametrlar bor pa, masalan bir misol qilib suvni bug'lanish darajasi ha zo'r narsa edi mana shu masalan bu ham sizni suv ochish tadbiringizga masalan ta'sir qilishi kerak masalan siz ochganingizda olaylik siz har kuni ikki soatga suv ochasiz bu yetarli lekin quyosh harorati havo namligi hisobida faraz qilaylik masalan bug'lanish bugun yuqoriroq bu degani siz kecha ochgan suvingiz bugun yetarli bo'lmasligi mumkin shuning uchun siz masalan bugun bir soatga emas masalan bir soat o'n besh minutga yoki bir yarim soatga suv ochishingiz kerakdir balki shu ma'lumotlarni biza yetkazib beramiz mm -hmm. e, e, o'sha feromon tutqichni aytib o'tdingiz feromon tutqichda biz o'sha hasharotlarni yopishqoq o'zini uskunasi bor o'sha feromon yordamida ular jalb qilinadi yopishgan holatda biz uni kamera orqali rasmga olib uni sanab dinamikasini agronomga yetkazib berish imkoniyatiga egamiz mm -hmm. bu ham ishlatiladi agronom tomonidan bu informatsiya o'sha hasharotlarni kritik massasi критический massasi yo kritik populyatsiyasi yetarli darajaga keldimi yetarli darajaga kelgan bo'lsa demak ular tuxum qo'yishni boshlashadi demak ma'lum bir muddatdan keyin o'sha dorilash mm -hmm. juda yam katta effekt berishi mumkin degan o'sha xulosaga kelishga yordam beradi uchinchi mahsulotimiz bu o'sha iqlim nazorati yopiq xonalarda bu issiqxona tovuq fermalari baliq fermalarida o'sha yopiq sharoitda iqlim nazoratini amalga oshirish va vizualizatsiya qilib berish mm -hmm. um, shu bilan biz shug'ullanamiz bu hammasi uh, bizga ilmiy zavq beradi asosiy motivatsiyalarimizdan biri bu o'sha ilmni biz o'qigan o'qitayotgan narsalarni amalda tatbiq qilishga yordam beradi ikkinchidan o'sha uh, bizga haligi yosh olim sifatida bir platforma yangi mahsulot yaratib ko'rish gipotezalarni uh, test qilib ko'rish imkoniyatini beradi um, yana bitta zo'r funksiyasi bor edi o'shani eslatmadingiz uh, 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 o'simlikni yetishib chiqishini muddatini kontrol qilish mumkin boshqarish mumkin esimda uh, yo'q nimadir deyiladi vpd deyiladi vpd vapor pressuredeficit bu o'sha shunaqa parametrlardan biriki o'sha g'arb agronomlari yoki agrotexniklari tomonidan keng qo'llaniladigan parametr bizda ma'lumot yo'q bizda qanchalik keng yoki tor qo'llaniladi lekin o'sha adabiyotlarga qaraganda bu uh, vpada, vpd vpd o'sha uh, o'simlik uh, rivojlanish davrini ma'lum bir holatda manipulyatsiya qilishga uh, imkon yaratadi oddiy misol sifatida tushuntirib berguvdingizku o'sha zo'r edi masalan uh, mana pomidor yetishtiradi kimdir mm -hmm. ko'p o'nta odam pomidor yetishtiradi agarda pomidor bozorda o'nta odam pomidorni bittada sotishni boshlasa ya'ni pomidor bozorida mahsulot ko'payib ketsa narx tushadi agarda siz pomidoringizni qimmatroq sotmoqchi bo'lsangiz hech kimda pomidor yo'q paytda sotmoqchisiz sotishingiz kerak to'g'rimi demak ana shu vpd orqali siz agarda vpdni ishlatmaganlarda pomidor oddiy payt ya'ni iyulni oxirida yetishib chiqadigan bo'lsa siz vpdni ozgina boshqarib pomidoringizni avgustni oxirida yetishib chiqadigan qilib to'g'irlab qo'yishingiz mumkin to'g'rimi ya'ni o'shanda faqatgina shu hammadan kechroq pomidor yetishtirganingiz uchun bozorda ham u kam bo'lgan paytda pomidorni sotasiz va qimmatroqga sotasiz umuman olganda manimcha ha yana o'sha bizni jamoada bu mavzuni ancha chuqurroq biladigan ishtirokchilarimiz bor ular yaxshiroq kandidat bo'ladi buni tushuntirib bergani keyinchalik umuman qilyotganda man xato deb o'ylayman uh, vapor pressure deficit vpd uh, bu o'sha o'simlikni mm -hmm. metabolizmi bilan to'g'ri to'g'ri to'g'ridan to'g'ri bog'liq metabolizmiki ya'ni o'simlikdan barglaridan tanasidan bug'lanish yuqori bo'lsa o'sha suvni olib bug'lanadigan bo'lsa u ildizdan ko'proq suv tortishni boshlaydi mm -hmm. suv su tortganda foydali modda suv tortganda o'sha suvda siz foydali elementlarni ham qo'shib sug'orasiz o'shagi yani, um, tomchilatb sug'orish uh, tizimlari buni imkonini beradi o'sha barglardan qancha ko'p bug'lanib uh, suyuqlik chiqib ketsa ildizni shuncha ko'p tortish boshlaydi suv bilan o'sha uh, ozuqa ham kiradi va o'simlikni metabolizmi oshadi bu tezroq o'sishni boshlaydi tezroq chiqadi tezroq yetishib chiqadi uh, vpd past bo'lsa shu metabolizm uh, pasayadi ya'ni ildizni uh, suvni tortish va suv bilan qo'shib o'sha ozuqalarni tortish Uh, dinamikasi pasayadi malan jarayonadi metabolizm pasayadi uh -huh. buni tushunishimiz uh, uh, bo'yicha o'sha uh, qandaydir manipulyatsiya qilish mumkin uning uchun o'sha vpdni pd siz miqdorini bilishingiz kerak uh -huh. va bu bir nechta faktorlarga bog'liq bizni tizimimizda o'sha vapr presur defisitni biz uh, yer egalariga chiqarish berish chiqarib berish imkoniyati uh -huh. eg ko'rsatamiz uh -huh. Uh, shuning uchunki ular shu vpdga qarab turib o'sha uh, ob havo namlik bilan baribir ba'zi bir manipulatsiyalarni qilishgan uh -huh. ko'p issiqxonalar bu imkoniyatni beradi o'sha uh -huh. uh, temperaturani pasaytirib oshirish imkoniyati hammasida bor bu, uh, uh, bu juda ham oddiy yoki o'sha namlikni ham pasaytirib yoki ochish ya'nio'sha oynachalarini yopib qo'ydingiz siz namlikni yig'dingiz va hokazo bu bilan ba'zi bir manipulyatsiyalar qilish mumkin lekin buni qiymati shundaki shu şun, ma'lumotlar siz sizda bu o'sha raqamlashtirilgan tizimsiz bu ma'lumotni olish juda judayam qiyin bo'ladi ota bobolarimiz mayda suv quyishgan biz ham suv quyaveramiz deb o'ylashligimiz mumkin bu to'g'ri aytyapmanu masalan iqlim o'zgarayotgani uchun masalan oldin agarda iqlim bitta bo'lgan bo'lsa o'sha payt mayda masalan sug'orish to'g'ri bo'lgan hozir iqlim o'zgargani uchun sug'orish payti siljigan surilgan boshqa periodga to'g'rimi o'shanga una unaqa aniq ayta olmayman unaqa demak o'sha qisqa bir muddatda masalan yildan yilga iqlim qanchalik tez yoki sekin o'zgarganini bilish manimcha qiyin shaxsan manda ma'lumot yo'q mm -hmm, mm -hmm. lekin bu balki boshqa tomondan bu o'sha oldin bu texnologiyalarni mavjud bo'lmaganligi va hozir shu texnologiyalar sensorlar yordamida Uh, bular o'sha oltmishinchi yetmishinchi yillarda boshlangan o'sha mm. uh, qishloq uh, xo'jaligini optimallashtirish mm -hmm, mm -hmm. isroilda va boshqa davlatlardagi o'sha optimallashtirish harakatlari yoki innovatsiyalari uh, jarayonida bu texnologiyalar manimcha kelib chiqqan uh, bu o'sha hozirgi o'sha informatsion texnologiyalar uh, taqdim qilishi mumkin bo'lgan yoki bajarishi mumkin bo'lgan qiziq uh, bir funksiyalardi mm -hmm. uh, ko'p odam ishlatyaptimi hozir Uh, respublika bo'yicha uh, saksontadan ortiq meteo stansiya o'rnatdik har xil tashkilotlarda uh, har xil uh, funksiyalarda qo'llashadi asosiy qismi qishloq xo'jaligi uchun ishlatiladi lekin oxirgi bir yil ichida biz o'sha uh, shahar sharoitida ham uh, ishlashni boshladik ya'ni shahar sharoitida havo atmosferasi tozaligi chang miqdorini o'lchash bo'yicha mm ham meto stansiyalar qo'yib o'sha uh, tadqiqotlar olib borishni boshladik mm -hmm. ma'lumot yig'dik ma'lumotlar bor ular egalari o'sha mijozlar tomonidan ishlatilyapti qiziq anaqani ham aytib berguvdingizku zo'r narsani mana shu meteo stansiyalar deb bo'yi taxminan odam bo'yidagi to'g'rimi meto stansiyani ko'rsatib berguvdinizku grafikda kechki payt uglеkislый gaz miqdori kamayadi lekin chang ko'payadi kunduzi uh -huh. uglekisli uh gaz miqdori ko'payadi moshinalar ko'p yurgani uchun uh ya'ni moshinadan chiqayotgan uglekisli uh gaz deb ha -huh. uni miqdori ko'payadi lekin chang pasayadi o'shanda tushuntirib bergandingizku meteo stansiyalar odam bo'yi bo'lgani uchun kunduzi moshinalar yurgani uchun moshinalar changga odam bo'yidan balandroq balandlikka teparoqga chiqarib yuboradi o'shanga meteo stansiya uni ushlamaydi to'g'rimi keyin kechki payt moshinalar yurishi to'xtaganda ana o'sha tepaga chiqib ketgan chang sekin pastga tushishni boshlaydi va shu odam darajasiga yetib boradi to'g'rimi ya'ni yerga o'tirib qolmaydida biza aylanib yurgan paytimizda kechki payt aylanib yurgan paytimizda demak tepadan tushgan chang bilan nafas olamiz ha bunga aniqlik kiritsak demak oxirgi bir yil davomida biz o'sha chang holati bo'yicha ma'lumotlar yig'dik kuzatuvlar olib bordik ekologlar iqlimshunoslar qanaqa fikr bildirishadi bilmadik bu bizni bu ma'lumot ma'lumot asosidagi kuzatuvimiz shu um, narsani kuzatdik shunaqa korrelyatsiya uzoq vaqtdan beri davom etyapti uh, demak o'sha chang miqdori biz o'sha pm bir ikki yarim pm o'n o'sha mikron darajalarida o'lchaymiz chang darajasi o'sha erta uh, tongdan boshlab uh, pasayishni boshlayapti va bu pasayish uh, o'sha bizni nazdimizda sha uglekisli gaz uh, ioshishi bilan bog'liq grafikda ko'rishimiz mumkin ikkita shu ikkita parametr bir biriga teskari korrelyatsiya holatida ha demak uglekisli gaz o'zbekchaa nimalad uglekisli gazy ko'tarilishi boshlaydi bu o'sha kunduzgi sharoitda kuzatiladi biz o'ylashimizcha bu o'sha mashina harakatlari avtomobil trafiki bilan bog'liq bu uglekisli gaz uglekisli gaz ko'tarilganda o'sha chang miqdori pasayyapdi va kechga kelib uglekisli gaz kamayganda chang miqdori oshishni boshlayapti bu yana so'rayrdik buni interpretatsiyasini juda judayam yengil qabul qilishlarini bu qiziq ma'lumotlar biza hozir o'sha mutaxassislar bilan bir kichik loyihalarimiz bor shu shu ma'lumotlarni to'g'ri analiz qilib bularni o'sha ilmga asosan to'g'ri tarif berish bo'yicha lekin hali o'sha bir aniq bir natijaga erishganimiz yo'q процес ну qiziq shunaqa fenomen bor ya'ni hozir man aytgan narsam bu shunchaki haligi taxmin yo'q taxmin emas bu фактический ma'lumot faktik то есть bizda ma'lumot yig'ildi shu narsani ko'ramiz mana korrelatsiyani teoretik tomondan uh, sabab bo'lishi mumkin bo'lgan bir tushuntirish bu o'sha mashina trafiki yoki mashina harakati natijasida chang uh, ma'lum bir tepalikka ko'tariladi mashina oqimi pasayganda bu chang oqimi sekin pastga tushadi shunda chang chang miqdori yuqorilashadi bizdagi ma'lumotga ko'ra o'sha kechqurun soat to'qqiz o'nda chang yuqori nuqtasiga chiqadi bir aytib bergandimku man o'rtog'im bilan kechki payt bir xilda yuguramiz bir marta ishxonani oldida o'tib ketayotganimizda kunduzi ikkita sportsmen yugurib o'tib ketishayotandi biza chollarga o'xshab ey kunduzi chang ko'p payt yugurishyapti deb o'zimizcha keyin kechasi yugurgan chiqib ketganmiz aslida naоборот zo'r mana shu texnologiyalarni o'rganib chiqqandan keyin sizlar aytib berganinglardan keyin o'zimizda ham mana shunaqa texnologiyalar qo'llanilayotgan ekan shu shunaqa murakkab darajada qo'llanilayotganiga hayron qolganman и savol paydo bo'lib qolgan yana qanaqadir texnologiya ishlab chiqarish bormi rejada shunga qo'shimcha yoki umuman boshqa bizani rejalarimiz juda yam katta bizni bir yo'nalishlarimizdan biri o'sha kelajakda ishlamoqchi bo'lgan bu o'sha vertikal farm deydi vertikal issiqxonalar vertikal fermalar bizga juda ham qiziq bu mavzu o'sha o'simliklarni vertikal holatda optimal ravishda juda judayam kam miqdorda suv va tuproq e, ishlatgan holatda masalan e, e, yetishtirish masalan bu yo'nalishlarimizdan bitta strategik fokuslarimizdan biri umuman olganda o'sha bizni yo'nalishimiz sensor qurilmalaridan keladigan har xil ma'lumotlar bu suv ma'lumoti bo'lishi mumkin havo ma'lumoti radiatsiya ma'lumoti quyosh radiatsiyasi ultrafolet nurlar metrologik ma'lumotlar barchalarini masalan a, a, yig'ib o'sha yig'ib analiz qilib bera oladigan masalan platforma yaratish o'sha s u platformani bir etapiga keldik bizda o'sha milliy platformamiz bor texnologik platalar o'zimiz tomonidan yaratilgan va bu platalar bizga masalan juda yam katta turdagi sensorlardan ma'lumotlarni yig'ib o'sha dasturiy analiz qilish imkoniyatini yaratadi va biz bizga bir kenglik yaratadi masalan biz uni qishloq xo'jaligiga o'sha shahar sharoitida va e, ba boshqa boshqa yo'nalishlarda ham buni tadbiq qilib masalan ma'lumotlarni yetkazib berish mijozga yetkazib berish imkonini yaratadi shuning uchun ham bizni missiyamiz bu ma'lumotlar daryosini yaratish bu faqat mm -hmm. agro ma'lumotlar emas balki umuman va ma'lumotlardan o'sha qiymat chiqarish asosiy fokuslarimizdan biri so, nechi yildan beri bor amudaryo ikki um, ming yigirma birinchi yil biz tijoriy formada ishlashni boshladik mm. ungacha bir necha yil o'sha ilmiy tadqiqot uh, formatida bu ish yuritilgan zo'r judayam um, xursandman bunaqa o'zi ofisilarga borganimda tashqarida tablichka borku yozuv ilmiy tadqiqot markazi ilmiy ishlab chiqarish ilmiy ishlab chiqarish markazi deb o'qiganda o deb kayf qilib yuborganman o'zi ilmiy ishlab chiqarish markazi bunaqa yuridik forma yo'q bizga shu yaqinroq odam o'zi unaqa tablichkani o'qigandan keyin ichkaridaani nima fabrika nimalar anaqa nima deydi zavod bo'lib yotibdi deb o'ylaydida boshidaa toni starkni ofisi deb o'ylaydi boshida zo'r zo'r o'shanaqa bo'ladi degan umiddaman masalan prosta gap emas rostdan ham rostdan ham amudaryo katta hissa qo'shadigan ilmga va ilmiy tadqiqot jarayonlariga katta hissa qo'shadigan joy bo'ladi deb umid qilaman rahmat bizda bu juda yam katta jamoa jamoadagi o'sha uh umumiyliklar -huh. bor <laughs> umumiylik bu ilmga bo'lgan hurmat ta'limga bo'lgan qiziqish barchamiz o'sha bir xil falsafaga sodiqmiz o'qish kerak o'rganish kerak ilm qilish kerak har xil yo'nalishlarda ilm qilish kerak va qilayotgan ishimiz talabalar bilan ham ko'p ishlaymiz o'zimiz uchun ham bu o'sha ilmiy tadqiqotlarni amalda tadbiq qilish mumkin uni o'sha kundalik muammolarni yechimini topishda qo'llash mumkin degan bir harakat harakatda o'zimiz uchun yoki masalan atrofdagilarga buni ko'rsatib berish maqsadida a veb sayt bormi qanaqa albatta vipuск tagida qoldirib ketardik mayli hop agarda yana kontakтыlar ham bor bo'lsa o'sha yerda saytn ichida balki odamlar qiziqadigan odamlar jamoanlarga qo'shilmoqchi bo'lsa sizlarga chiqib o'zlii kutmagandik bunaqa reklama kutmaysizlar <laughs> ilmiy podkast ilmiy ilmiy loyihalarni albatta qo'llab quvvatlaymiz agarda qiziqishinglar bor bo'lsa va haqiqiy ilmiy jamoada ishlab uh, taraqqiyotga kirishmoqchi bo'lsanglar uh, bo'lmasam videoni ostida havol qoldirib ketamiz amundaryoni uh, va bemalol agarda qiziqsanglar o'rganib chiqib uh, bularga kontaktga chiqishinglar mumkin Um, zo'r juda yam zo'r и agarda bitiradigan bo'lsak mana shuncha narsa gapirdik ilmga tegishli ta'limga tegishli uh, kanimanni uh, kitobini gapirdik o'zizdan okay. uh, tomoshabinlarimiz uchun uchta uh, kitobni tavsiya okay. qilsangiz mm uchta -hmm. birinchisi shu думай медленно решай и стран bo'ladi keling uni ro'yxatga kiritmaymiz chunki bu ma'lum mashhur kitob ko'pchilik o'qitiladi uh -uh, uh -huh. demak birinchi kitob bertron rassel g'arb falsafasi tarixibu uh -huh. ikki tomlik yoki bitta tom bo'lsa katta kitob bertron rassel bu juda yam katta olim matematik fizik agar xato qilgan bo'lsam judayam katta darajadagi olim aniq fanlar bo'yicha lekin bu olimni o'sha falsafaga bag'ishlangan asosi asari bor juda yam qiziq kitob man ko'pincha talabalar bilan bo'lgan suhbatda o'zimni shaxsiy suhbatlarda uh ham taklif qilaman shu kitob bilan tanishib chiqishga manimcha juda judayam qiziq kitob demak haligi tafakkur desak manimcha juda ham yuqori ayniqa so'z bo'lmas haligi fikrlash fikrni o'sha qadimiy davrlardan hozirgi davrgacha qanaqa qanday o'zgarganligini uh, uni yo'nalishlari fokusi va uh, kengligi haligi mashtabi qanchalik o'zgarganini dinamikani dinamikasini ko'rish mumkin juda judayam qiziq kitob bertan rassel g'arb falsafasi tarixi ikkinchi kitob aynn rend bo'la qolsin

uzuklar hukmdorini trilogiyasi ну o'ylashim bo'yicha silmarilondan boshlab keyin дальsшe chunki man o'qigan versiyada o'sha al katta kitob bo'lardi hobbit bilan boshlanib ha hobbitdan boshlangans bu kino chiqqunga ancha oldin bo'lgan bu katta effekt sil o'qiganmiiz yo'q o'qimagansiz u uh, bilasizmi nima haqida kitob uh, tolkin kitobi u ham u mana xobitlar yashaydigan mana shu uzuklar hukmdorini olamini yaratilishi haqida kitobi ya'ni o'sha ularni olamini xudolari haqida qanaqa qilib mana shu hech nimadan nimadir paydo bo'lgan qanaqa qilib masalan o'sha sauron qayerdan paydo bo'lgan kim bo'lgan u va uni masalan sauron bitta chorta masalan o'sha kitobda a anaqa yordamchilarni yordamchisida u yerda o'sha прям o'sha olamni yaratgan mavjudotlardan boshlab ta'riflanadi bilmas ekanman да shunaqa kitob umuman olganda kitoblar juda yam ko'p manimcha kitoblarni qidirish kerak topish kerak o'qish kerak bu juda yaxshi odat kitob o'qish o'zimdan bo'lmasa o'sha david kanimanni kitobini qo'shib ketaman think slow thinking fast and slow اه. thinking fast and slow

kelishdan tortilmaysiz degan umiddamiz chunki zo'rg'alab chaqirdik bu safar ham sizni rahmat katta juda yam mazmunli yaxshi suhbat bo'ldi juda ham xursandman bu proyektni bu loyihani ishtirokchilaridan bo'lganimga albatta agar chaqirsanglar kelamiz zo'r rahmat gülüyor. rahmat